Azon TV reklama bo'limining telefon raqami 97 bilan 769 66 66. Assalomu alaykum hurmatli Azon TV muxlislari, fikrat tahlil dasturining tarixiy sonlardan biri, ya'ni tarixga bag'ishlangan sonlar desek to'g'riroq bo'lar ekan. Tarixga bag'ishlangan sonlardan biri, demak, studiyamizda doimiy ekspertimiz tarixchi Ixtiyor Esonov. Assalomu alaykum Ixtiyor aka. Demak, siz studiyada bo'lsangiz, biz albatta katta shaxsiyatlar haqida, diktatorlar haqida suhbatlashib o'rganib qoldik. Demak, dunyodagi o'sha diktator bilan suhbat qilib bo'lganmizdan keyin boshqa mavzularga ham o'tamiz. Lekin afsuski, ular juda ham ko'p. Demak, Napoleon, birinchi imperiya. Biz Napoleon haqida gaplashdik. U saroyga kirib keldi. Muxoliflarini ag'dardi, hammani bo'ysindirdi, hamkorlarini nafaqaga chiqardi. Shunday. Va o'zi diktatorga aylandi. Assalomu alaykum. Demak, o'sha konsullik davriga kelaylik. O'sha oxirgi qolgan joyimizdan davom ettiramiz. Napoleon 18-chi Vandemir, ya'ni o'sha davlat to'ntarilishidan keyin birinchi konsulga aylandi. Bu CS bilan Duko yordamida o'sha taxtga nimaga kelganda, hokimiyatga kelganda, tez o'tmay ularni ham chetlatdi. Ya'ni uni hokimiyatga kelishiga sababchi bo'lganlar. Sababchi bo'lgan o'sha CS, Duko va boshqalar, Baras, ular hammasini chetlatdi. Ikkinchi va uchinchi konsul qilib Cambaceres bilan Lebrun degan odamni qo'ydi. Va o'zi birinchi konsul bo'ldi. Bu 10 yillik nimaga saylovlar plebisit deydi Fransiyada, o'sha saylov o'tkazildi. O'zini 10 yillik konsul deb e'lon qildi. 10 yildan keyin yana boshqatdan saylov bo'lishini e'lon qildi va u birinchi konsulga aylandi. Napoleon hokimiyati to'liq o'sha nimaga erishdi, ya'ni yakka hukmdorlikka, diktatorlikka erishdi. Fransiyaning ahvoli juda ham og'ir edi. Bu Misrga ekspeditsiya ketgandan keyin Fransiyada ahvol nihoyat og'ir edi. O'sha mag'lubiyatlar, ya'ni o'sha bular boyagi direktoriya ishongan generallar Moro bilan Juber Italiyada Suvorovga mag'lub bo'lgan edi. Juber hatto o'sha Novi jangida halok bo'ladi. Butun Italiya qo'ldan ketgan edi. Napoleon o'sha birinchi Italiyan kampaniyasida butun erishgan g'alabalari hammasi yo'qqa chiqqan. Undan tashqari Fransiyaning ahvoli og'ir, ichki o'sha siyosiy vaziyat juda ham og'ir. Vandeya yana isyon ko'targan. Umuman provinsiyalar, viloyatlar deyarli Parijga ko'pchilik bo'ysunmay qo'ygandi. Qaroqchilik avjiga olgan, ko'chalarda, o'rmonlarda umuman qaroqchilar, o'sha yo'l to'sarlar, o'g'ri va muttahamlar butunlay haddidan oshib ketgandi. Anarxiya bir so'z. Anarxiya bir so'z bilan anarxiya. Hatto ular mahalliy hokimiyatgacha intilayotgan davrlar kelib qolgandi. Napoleon keldi, ya'ni diktat qilich hokimiyatga keldi va Fransiyani jilovlash boshlandi. U dastlab boyagi o'sha qaroqchilar bilan shug'ullanishdi. Napoleon aytdiki, o'zini generallarga armiyani o'sha nimaga chiqardi, provinsiyalarga chiqardi. Birontasi asir olinmasin. Birontasi asir olinmasin, qo'lga tushgani o'sha joyida otiladi. Kimlar? Boyagi qaroqchilar, yo'l to'sarlar, qaroqchilar. U bitta zarbada Fransiyani joyiga qo'ydi. Ya'ni bu yerda qani gumanizm? Yo'q, gumanizm yo'q. Qaroqchilar haqida u gap bo'lishi mumkin emas dedi. Ularni sudsiz emas, otib tashlansin. Joyida ushlangan joyida. Eng qizig'i ular bilan hamkorlik qilgan o'sha feodal nimalar, o'sha revolyutsiya davrida shakllangan boylar, revolyutsiya davrida shakllangan sudyalar, ularni nima deydi? Ular bilan hamkorlik qilgan, ularni kirdikorlarini to'sib qo'ygan odamlar ham ayovsiz otib tashlansin. Hatto shunday voqealar bo'ldiki, ular o'sha qaroqchilarni uyida yashirgan begunoh odamlar ham otib tashlana boshladi. Ya'ni bitta zarba bilan Fransiya tinchitildi va normal nimaga keldi Fransiya. Lekin nimani evaziga bu? Endi vaziyat shunday ediki, Fransiyani tinchitmasa bo'lmasdi, chunki o'sha qattiqqo'llikni talab qilayotganda. Yo'q, bu vaziyatda haq. Yo'q, haq nahaqqa qaralmasdi, chunki Fransiya o'lim xavfi ostida edi. Unga qarshi yana koalitsiya tuzilgandi. 3-chi koalitsiya, o'sha Britaniya bo'g'ib tashlashi mumkin Fransiyani. Fransiya o'sha yana o'sha oldingi yakobinchilar davridagi terror o'rnatilmasa, endi bu ham deyarli terror.
Doğru endi bu yerde begunohlar endi hammasini ana qilinmadi. Asosan qaroqchi o'sha boyagi hukumatga qarshi nimalar ayovsiz yo'q qilindi. Napoleon bu vazifani uddalagandan keyin bu o'sha Fransiyani nafaqat Fransiya, butun dunyoni boshqaradigan yashirin boylar bor-ku G'ayrat Xo'ja. Hamma joyda shunday-ku. Biz o'ylaymiz shu hukumatlar o'sha hukumat tepasida odamlar boshqaradi deb o'ylaydi ko'p joyda, lekin aslida bunday emas-ku. Ularning orqasida o'sha nima deydi, soyadagi katta kuchlar bor, boylar. Napoleon bularni ham jilovlashni nimasiga qo'ydi. U bildi o'sha boyagi direktoriya qo'g'irchoq bo'lganligini. Buni bularning orqasida albatta o'sha Fransiyada boylar bor, yangi boylar, eski boylar. Xullas nima deydi? Haligi seri kardinallar deydi-ku, o'shalarni jilovlashni nima qildi? Ya'ni ahd qildi. U ulardan eng o'sha nima deydi, obro'li, eng ularning orasida o'sha nima deydi, kuchlisi bankir Uvrarni chaqirtiradi. Nurbek rasmiy ham bordi, adashmasam, Uvrar, bankir Uvrarni chaqirtiradi. Bu biladi o'sha Uvrar o'sha Fransiyadagi boylarni, o'sha eng o'sha nima deydi, orasida eng nimasi maqomi bo'yicha kimlarga tenglashtirish mumkin? Masalan, Rothschildlar. Rothschildlar shunaqa. Rothschildlar, mana bu hozirgi Rossiyadagi boylar bor, o'sha Usmonov, boshqa Müller o'shalarga o'xshagan. Uvrarni chaqirtiradi. Uvrar kirib keldi saroyga. Napoleon nimaga ko'chib olgan? Tuileries saroyiga, o'sha qadimgi qirollar yashaydigan saroyga ko'chib olgan. Xuddi qirollardek bo'lib oldi u. Uvrar doimo Uvrar endi bilasiz, oldingi hokimiyatlarni eshigini tepib kiradigan odam. Hech kimni mensimaydi. Eng puldorda bular. Fransiyaning eng badavlat odamlaridan biri. Uvrar ataylab kechikib keldi. Ya'ni o'zini o'sha mensimasligini bildirib qo'yishligini mensimas. Napoleon kutib turibdi uni. Shunda Uvrar kirib keldi-da, janob konsul dedi, birinchi konsul Napoleon, janob konsul, menda dedi, sizni Fransiya banki va sizni siyosiy ahvolingiz hozir yaxshi emas dedi. Menda taklif bor dedi. Menda taklif bor Fransiyani iqtisodini oyoqqa qo'yish bo'yicha dedi. Napoleon unga pristilni dedi. Jiddiy qarab tikildi-da, menda esa bitta taklif bor. Janob Uvrar dedi. Sizni hibsga olib otib tashlashdi. Ochiqchasiga. Meni taklifim bitta, sizni hibsga oldiraman, otib tashlayman. Uvrar tushundi. Demak, bu biz o'ylagan odam emas. Uvrar tushundi va chek yozib berdi darrov. Bir necha million franklik chek. Shunda Napoleon aytdiki, janob Uvrar dedi, bilib qo'ying dedi. Endi sizlar bergan pul emas, men so'ragan pulni berasizlar dedi Napoleon. Shu bugundan boshlab bilib qo'yinglar, Fransiyada endi men hal qilaman hamma narsani. Men Fransiyaman dedi. Yilini ham eslatib o'tay. 1800-yil, o'sha birinchi konsullik kelsa. Uvrar tushundi va jimgina chiqib ketdi. Endi u, ha, yo, bu emasdi Uvrar. Bu boshqa. Amayli bu keyin nima qilib? Bankir Uvrar, keyin nima qilamiz? Uvrarga shuna gap aytdiki yana. Sizlarni Uvrar, janob Uvrar dedi. Fransiyada hamma meni buyrug'imni bajaradi bugundan boshlab dedi. Sizlarni vazifangiz nafaqat menga bo'ysunish. Vazifangiz menga to'lash hamdir. Menga to'laysizlar ham dedi. Uvrar tushundi va chiqib ketdi. Va bankirlar hammasi tushundi, haqiqatan kuchli odam keldi Fransiyaga. Ichki vaziyatni Fransiyani qo'liga olma qilgandan keyin, mustahkamlagandan keyin Napoleon endi tashqi siyosatni ham, chunki unga xavf solyapti yana butun dunyo. Butun Yevropa unga qarshi koalitsiya uyushtirilyapti. Yana o'sha Avstriya, Italiyani egallab olgan, bu yoqda Germaniyada xavf solyapti, nimalar, Niderlandiyada, Belgiyada Fransiyani o'rab olishgan xullas. Napoleon yana bir zarba bilan o'sha eski nimasini qaytarmoqchi bo'ldi. Italiya, yana o'sha Italiyadan boshlashga qaror qildi Napoleon. Avstriya armiyasi o'sha yangi armiya, kuchli armiya, yangi generallar. Buni qarangki, ular yana o'sha Napoleonni ular tushunmas ekanda, ular hali ham Napoleonni o'rganmabdi-da. Bu Napoleon hech qachon bitta operatsiyani qaytarmagan. U daho, daholar bir narsani takrorlamaydi. Daholar yangilanadi har doim, yangi operatsiyalar. Ular Napoleonni o'sha eski yo'lda kutib turishdi. Oldingi yo'lda kirib keladi deb bizni yana oldingi o'sha Italiya qirg'oqlari bo'ylab kirib keladi deb o'ylayapti.
Napoleon Saint Bernard devanından aşıp ötüşke karar kıldı. Tağdan, Alp tağlarından. Oşa, 4 kilometre tağlardan aşıp ötüş. Tasavvur kılın, alpinistler aşıp ötüdü verdi. Ve Napoleon aytti ki, bir paytları Ganibal, oşa, Rimge bastırıp kırganda oşa yerden ötken. Bu Ganibal'ın nümasını takip... Bu, bilas mı, oşa, antik, kadimgi dünyadaki antik kahramanlar bilen belleş yaptı ki bu. Ganibal bilen, Caesar bilen, Aleksandr Makedonski bilen belleş yaptı. Bu Ganibal bilen belleşke karar kıldı Napoleon. Ve oşa, oşa yana oşa armiya, oşa İtalyan armiyası, oşa bu kek Mısır'a gitkendeki yana oşa ahvalda, yana oşa Abgar ahvalga çüşüp kalgan armiya. Şu armiyanı yana az gene müstahkemlendi Napoleon ularını yana İtalya'ya başladı. Ve bayağı oşa büyük yürüyüş başlandı. Saint Bernard devanından aşıp ötüş. Saint Bernard davanı bilesi işte 4 kilometreden aşık davan müzlikler, karlar, dahşatlı nime. Napolyon özü, oşa, nimesi hem bir resmi hem koyganmış. Oşa, Napolyon Saint Bernard davanıdan aşık ötüş. 1800 yıl, oşa, iyun ayıda bu Saint Bernard davanı aşık ötüdü. Napolyon şundayı degeneken. Ganibal, Ganibal'ın oşa davanı aşık ötüşü bu meni davan, meni aşık ötüşü. Bu surati endi bu yerda o'sha musavvir endi sal nima qilgan o'zi aslida hachirlarda bo'lgan asosan endi otlarda ham bo'lgan albatta. Bular Saint Bernard davonidan oshib o'tishadi. Tasavvur qiling. Va o'zi bosh bo'ladi. O'zi bosh bo'ladi. O'sha 40 45 minglik armiya bilan o'tyapti. Tepada agar o'sha Saint Bernard o'sha Italiyaga bor agar xudo xolosa borsak o'sha tepada nimasi bor bularning? Eng o'sha balantlikchaligi rohiblar, manaqlar o'tib cherkovcha bor kichkinagina. U yerda 5-6 ta rohiblar o'sha u yerga hech kim u yerda bilmadim, u bir necha yillarda bir odam chiqib o'tmasa u yerda hech kim o'tmaydi. Haligi rohiblar kech ertalab uyg'onib ketadi, chunki minglab odamlarning haligi baqir shovqin, otlarning kishnasi, so'kish, nima deydi, orom deydi-ku. Haligilar dahshatdan uyg'onib ketadi bechora rohiblar. Muncha odamni ko'rib va o'sha ya'ni muncha odam hech qachon yerga chiqmagan. Muncha odam hech qachon yerga chiqmagan. Haligilar, Napoleon aytgan ekan, Ganibalning o'sha bu davonni oshib o'tishi, meni bu oshib o'tishimni oldida u bir oddiygina toqqa chiqib, toqqa haligi nima deydi, mayovkaga chiqqanday gap edi. U meni zambaraklarim bor edi. Unda hech narsa yo'q edi. Meni chiqishimni oldida uniki hech narsa emas edi. Meni zambaraklar, men zambaraklarni olib o'tdim tog'dan. Haqiqatan rostdan ham shunday edi. Va ular o'sha Italiyaga, ya'ni kirish tushdi pastga, o'sha Lombardiyaga tushdi, yana boshlandi buyuk g'alabalar. O'sha mashhur jang bo'ladi, Marengo jangi. O'sha 1800 yil o'sha nima ham rasm bor Nurbek Marengo jangida. 1800 yil 14-iyun kuni Marengo mashhur Marengo jangi bo'ladi. Hal qiluvchi jang edi bu Avstriya armiyasi bilan. Bu yerda Napoleon Avstriya armiyasining nimasi qo'mondoni Melas bilan jang qiladi. Aha, Napoleon o'sha nimada Marengo jangida. Marengo jangida nihoyatda qonli jang bo'ladi, G'ayratxo'ja. Aha, mana nihoyatda qonli jang bo'ladi. Ertalab boshlangan jang soat tushga kelib, 1-2 ga kelib Napoleon bu jangni deyarli yutqizgandi. Chunki avstriyaliklar kuchli, avstriyaliklar ular o'rganibdi jang qilishni. Va ular o'zini hududida. Ha, ular o'rganibdi oldingi janglardan xulosa chiqaribdi ular Napoleonga qarshi. Napoleon bu yerda taktik xatoga yo'l qo'yganda armiyasini bo'lgandida jangdan oldin. Bir qismi boshqa yoqqa jo'natilgandi, yana bir qismi boshqa yoqqa. Bu asosiy 3dan 1 qismi armiya boshqa joyda edi. General Deze boshqa joyda, yana Lan sal chekkaroqda ular yetib keladi jangni oxirida. Shiddatli jang bo'ladi, nihoyatda shiddatli jang bo'ladi. O'sha tushga yaqin borib, fransuzlarni Avstriya armiyasi qisib ikki qanotdan o'rab ola boshlaydi. Ikkala qanotdan. Chap qanot ham sinib ketyapti, o'ng qanot ham sinib ketyapti. Napoleon hatto o'zini gvardiyasini jangga tashlaydi. Konsullik gvardiyasini jang, o'zi ham jangga kiradi. Lekin baribir Avstriya armiyasi o'sha artilleriya bilan otyapti, eng zo'r kavaleriya bilan. Va oxirida Napoleon tushundiki, jangni boy berildi. Soat 2 larga kelib jang boy berilgandi. Napoleon buyruq beradi, jangni o'sha nima deydi? Chekinish haqida. Fransuzlar chekinyapti. Gvardiya jangga kirgan, gvardiya o'sha armiyani chekinishiga anov qilib boratdi. Yordam berib, butun armiya chekinyapti. Yutqizdi fransuzlar. Melas hatto g'alaba xabarini Afvenaga jo'natadi. Biz yutdik Napoleonni.
Ve haber Vena'ya çapar ketti. Saat 3. Ve şu payı Deze yetip geldi. Napolyon'un şey, maşhur rezerv. Zahira. Zahira Deze yetip geldi ve karşı hücum götürdü Fransızlar. Napolyon'un karşı hücum götürdü ve Avusturya armiyasını halak kıladı. Avusturya armiyası bütünlüğü macaklap taşlanadı. Saat 5'e borup bana Deze. Deze, afsus ki Deze o şey cangı başıda halak buladı, yetip gelişi bilen. Cangı kırışı bilen okuyup halak buladı. Lekin Fransızlar parla galiba gerişedi bana Deze'nin halak buluşu. Okuyup halak buladı, cangı başıda yok. Napolyon fantastik galiba gerişkendi. Saat 5'e borup bütün Avusturya armiyası macaklap taşlanandı. Fakat o şey bir neçe gene nimeleri o şey aman kaladı, o şey zorga kaçıp kutuluşadı. Ve Napolyon o şey Marengo cangiden turup bütün Avrupa krallarına müracaat kıladı. Men sizlerine deydi zabıtların ve askerlerin minglep ölükleri ve minglep yaradarların arasından turup seylerine hat yollayım ben dedi Avrupa krallarına dedi. Men bilen tinçlik sulhını tüzünler dedi. Bolmasa sizlerini bana şunu deyip kütedi dedi, mağlubiyatlar kütedi dedi. Ve Avrupa kralları, Avusturya imperatoru mecbur buldu Napolyon bile yani sulh tüzüşke. Ve sulh tüzüldü, Napolyon bir zarba bile yani İtalya'nı kaytarıp oldu. Yani Milan, yani Turin, Genoa, barca şaharlar yani Fransa'ya kaytarladı. Şiddet bile Napolyon şimali İtalya'nı tolak özüge kaytardı. Avusturya yani mağlub buldu. Bu yağda Napolyon'un yana bir generali işte Moro, doğru Moro Napolyon'a sağlıklıydı. Keyinçelik Napolyon'a karşı bu insan köp ana okuladı, fitneler kıladı. Moro Gogen-Linden cangıda Germaniye'de Avusturya armiyasını tarmar kıladı, uyum. Hullas iki de büyük galiba ve Fransa yana galabalar nemesi ki çoğumdu. Fransa yana müstahkem memleketke aylandı. Ve Napolyon o'sha 1801 yilga kelib juda katta nimaga erishdi. Buni qarangki, dushman lagerida bo'linish bo'lib qoldi bir payt. Angliyani ishongan nimalari bu Rossiya imperiyasi va Avstriya edi-ku, to'g'rimi? Bunga qarshi. O'zi Britaniya imperiyasi doimo Napoleonga qarshi o'zini nimasi armiyasi bilan emas. Nukul pul bilen Napolyon'a karşı bana bu adamın nimalarını itfak tüzdürü yaptı. Rusya İmperiyası, Avusturya İmperiyası, Prusya'nın üçelasını koştum. Nukul Napolyon'a karşı o pul bilen şey, yançıp taşlamak için Fransa'nın. Lekin bu sefer düşman lagerinde bölünüş sezildi. Bunu Napolyon darrağı sezdi. Bu kayırdan buldu. İmperator Pavel I, yapıp veriyordum ki Rus terörizminden. İmperator Pavel I, o şey Yekaterina II'nin oğlu, patişa bugün. 1796 yıl patişaydı. Bu dastlab Fransa'ya karşı koalisyaya koşuldu. O şey Suvorov'un yubardı, İtalya'ya, o şey de galabalar. Hatta Malta aralığına o şey bunlar makıldı. Malta, bunga Malta nimalar, rahipleri magistr, büyük magistrlik nimasını beredi Pavel I'ye. Pavel I Malta ordenini magistriydi, başlığıydı. Lekin Pavel I bu yerde İngilizler bitta hata kıldı. Pavel I'ye Malta'nı beriş gerekti. İngilizler bana şu yerde katta hata kıldı da. Pavel I'ye vermedi ular. Ular aldadı. Pavel I doğru, Pavel I'ni juda nima qilishadi? O'zi bir ko'rsatib qilsak bo'lardi Pavel I haqida agar tomoshabinlarga qiziq bo'lsa. Pavel I juda ham sirli shaxs edi. Uni olijonob ritsir ham deyishadi. Ya'ni Don Kixot ham deyishadi. U o'zini zamonasining odami emas edi-da, ushorlik. Nima deydi? U olijonoblik bor edi u odamning qalbida. Ya'ni to'g'ri, despot edi, tiran edi u ham. Masalan, qaysi nima yoqmay qolsa qamatib yuborib yo'q qilib yuborar. Sal ruhiy sal nimaroq bor edi, to'g'ri, otqilanganmas. Lekin haqiqatan ritsir edi Pavel I mana. O'sha Yekaterinaning o'g'li Pavel I. Pavel I qirollarga xat yozadi. Butun Yevropani qirollariga. Qarang, G'ayrat Xo'ja bunday deydi. Biz podsholar deydi, o'z tabalarimizni qoni bilan nima qilishga nima haqqimiz bor deydi. Ularni qoni bilan o'ynashishga, ularni umri bilan. Nima uchun biz ular bilan urushtirishimiz kerak? Agar biz erkak bo'lsak, kelinglar deydi, duelda olishaylik. Mana haqiqiy ritsir edi-da, oli janob odam edi-da. Kelinglar deydi, yakkama-yakka olishaylik. Nima qilamiz shuncha xalqimizni o'ldirib? Undan ko'ra mayli, qayerini talashyapmiz? Masalan, Maltani
Angliya qiroliga Georg 3 aytadi. Keng duelga chiqamiz ikkalamiz. Kim yutsa o'shadiki bo'ladi Malta. Ajoyib inson edi. Shuning uchun bechorani hali o'ldirib yuborishdi shekilli. Napoleon uni darrov tushundi, buni olijanob qalbini. Buni qarangki, o'sha Shvetsariyada 8000 rus asirga olingan, aytib berdim-ku o'tgan safar. Napoleon shunday qildiki, haligilarni hech qanaqangi to'lovsiz, mana ruslardan hech qanaqangi haligi olmasdan reparatsiya deb pul. Pul olmasdan ularni shunday qurollarini qaytarib, Rossiyaga jo'natib qaytarib yuboradi. 8000 rus ofitser qurollari bilan. Quroli bilan yana pul berib ularga, yana kiyim tiktiradi ularga haligi yangi ruscha o'sha rus armiyasining Fransiya xazin nimasidan, byudjetidan. Tasavvur qiling, Napoleon haligi chunki tushundi buni qalbini. Haqiqiy ritsirligini haligi oliy janobli Pavelni tushundi qanday qo'lga olishligini va Pavel bir asir olindi. Napoleon uni ma'naviy asirga oldi. U darrov Napoleon bilan do'stlik. Mana inson dedi. Mana dedi haqiqiy do'st dedi va Napoleon bilan do'st tutundi u. Endi men sizdikiman dedi. Sizni Maltani ham qaytarib beraman dedi Napoleon. Angliyadan qaytib sizga Maltani beraman. Va ular do'st tutundi haqiqatan Pavel ikkalasi. Pavel unga Pavelga Napoleon zo'r taklif berdi. Hazrati oliylari dedi, "Keling" dedi. Bu la'nati Angliyani dedi, nimasiga biqiniga zarba beramiz. Hindistonga dedi. Pavel qanday desa, "Sizni imperiyangiz orqali Hindistonga yurish qilamiz. Ya'ni O'rta Osiyo orqali. Bizni Turkiston orqali." Pavel bir rozi bo'ldi. "Men" dedi, "eng zo'r generallarimni beraman. Xohlasangiz 50 ming, 100 ming armiya beraman, siz 100 ming armiya va 200-300 minglik armiya bilan Hindistonga yurish qilamiz." Tushunmadim, bu Napoleon Turkistonga qo'l aytirganmidi? Yo'q, o'tmoqchi. Endi o'tish nima? Endi o'tish to'g'ri, olinish. Olib o'tadi-da u. Shunday. Ikkita variant bor edi, bittasi Eron orqali, Kaspiy, ikkinchisi biz Turkiston orqali Hindistonga o'tish. Endi Turkistonning borligini ham menimcha u paytda yaxshi bilmasa kerak. U yerda nima borligini hali bilmaydi ular menimcha yaxshi. Endi biladi, to'g'ri bilmaydi deysiz. Ha, biladi-ku, lekin maqsad bu yer emas, o'sha Hindistonga o'tish. Flot orqali o'ta olmaydi-ku, qanday o'tsin? Ularda flot yo'q-ku, hatto Rossiyani floti ham, u Britaniyani flotini oldi, hech narsa emas-ku. Fransiyani floti hech narsa bo'lmagan, Rossiyaniki nima bo'ladi? Lekin bu tarafdan quruqlikdan zarba beramiz va Angliyani yiqitamiz dedi. Pavel jon deb rozi bo'ldi. Pavel aytib bo'ldi dedi. Qancha armiya kerak sizga dedi. O'zim jo'nataman. Siz generallarni jo'nating, armiyangiz ham kerak emas dedi. Men o'zim jo'nataman, o'zimiz olamiz o'sha Hindistonni, la'nati inglizlardan degandan keyin zo'r voqea bo'lgan ekan. Ataman Platov bu hali keyinchalik Napoleonga qarshi janglar qiladi, Borodinoda ham, boshqa joylarda ham. Ataman Platov buni o'sha Pavel birni nimasiga tushib qolgandi, bir g'azabiga uchrab qolib, Petropavlovsk qalasida yotibdi qamoqda. Hibsda. Shunda aytdi, kazaklarni kim boshqara oladi debdi. Haligilar aytishdiki, yonidagi nimalar, ayollari, o'sha eng zo'ri Ataman Platov shuni qamoqda olib kelinglar qamoqdan. Haligini zanjirlarda qamoqdan olib kelishdi. Pavel bir unga haligi dedi, Platovga aytadi. Siz Hindistonga yo'lni bilasizmi dedi. Hindistonga qanday borish yo'lini bilasizmi dedi. Platov sho'rlik endi o'sha yerda qutulib ketsa bo'ldi. Ha, bilaman dedi. O'zi bilmaydi yo'lni qanday. Bo'ldi dedi. Ertaga 100 ming armiyani olasiz. Mana Ataman Platov o'sha Platovga aytdi, 100 ming armiyani olasizda o'sha Napoleon generallari bilan birga qo'shilib Hindistonga yurish boshlaysiz. Boringda o'sha sizni armiya Volga bo'yida kutib turibdi. Rostdan ham Platov borib, o'sha Volga Don bo'ylaridan 100 minglik kazak bilan Astraxanga kelib turibdi. Hujum boshlanish kerak, u yurish. Pavel Napoleondan kutib turibdi u yoqdan fransuzlarning yordamini. Buni qarangki, Napoleonga qarshi suiqastlar boshlanadi. Eng qizig'i G'ayrat Xo'ja. Bourbonlar, bilasizmi, fransuz inqilobi davrida Bourbonlar taxtdan ag'darilganda o'sha bechora Ludovik 16 ni hal kallasi olingandi. Lekin Bourbonlar Yevropada hammasi Yevropaga qochib ketgan. Tarqab ketgan. Tarqab ketgan. Ludovik 18 degan nimasi bor edi. O'sha Fransiya qiroli zavochna nima deydi? Sirtdan bu qirol, uni qirol deb e'lon qilishgan Ludovik 18 ni. U Rossiyada yashagan, keyin asosan Angliya, Shotlandiyada yashagan. Ludovik 18 Napoleonga xat yozadi. Uni Bourbonlarni soddaligini qarangda, yoki shu darajada haligi o'ylagan endi Napoleon
Janobi oliylari general osha Bonapart, men sizni buyuk g'alabalaringiz bilan tabriklayman. Men sizga taklifim bor. Meni osha qirol sifatida qaytaring Fransiyaga. Siz meni bosh ministrim bo'lasiz, bosh marshalim bo'lasiz va ikkalamiz Fransiyani yanada buyuk qilamiz. Fransiya dunyo tarixi kutmagan darajada biz buyuk darajalarga erishamiz desa, Napoleon aytgan ekanda bu meni bu ahmoqda o'ylayapti shekilli bu to'nka. Va xat yozadi. Men sizga taklifim bor dedi. Men menga keling, Fransiyaga keling va qirollikdan voz keching-da, men sizni bironta guberniyaga bir nima boshliq qilib qo'yaman. Odamni kamsitishim uchun. Kamsitishni qarang. Men sizni bironta Markis orollarimi, Gvadelupagami gubernator qilib jo'natishim mumkin. Sizni janob oliylari dedi. Men sizga monk emasman dedi. Men sizga monk, monkni endi bilmasligi mumkin ko'pchilik. Angliyada monk degan general bo'lgan. Bilasiz, ingliz revolyutsiyasida Karl bir yani kallasini olishadi, Cromwell diktaturasi. Cromwell vafot etgandan keyin general monkni qo'lida ham armiya bütün Angliyaning taqdiri. General monk Karl 1 ning o'g'li Karl 2 ga Angliya taxtini shunday topshirganda. Tushunyapsizmi? U dunyo tarixida monk katta rol o'ynagan. Afsuski, ko'pchilik tarixchilarimiz ham bilmas ekan monkni. Uni bilib olsalaring yaxshi bo'lardi tarixni. Monk katta dunyo tarixida katta rol o'ynagan. U Angliyaga monarxiyani qaytargan odam. Shu Napoleon o'shanga nima qildi? Tegizib aytdi. Men monk emasman. Men haliga qorbob emasman, sovg'a qilib yuboradigan hammaga dedi. Va nimani Ludovik 18 ning hafsalasini pir qildi. Endi buni qarangki, royalistlar Napoleonga qarshi fitnalar, ya'ni buni nima dedi? Qatl yo'q qilmasak bo'lmaydi. Buni o'ldirishimiz kerak. Vandeya doimo o'sha fransuz revolyutsiyasidan beri o'sha Vandeya degan viloyati bor, o'sha Normandiya o'sha taraflarda Vandeyaning bir haligisi bor edi, xalq qahramoni, revolyutsiyaga qarshi haqiqiy royalist, haqiqiy qirol tarafdori George Cadoudal degan. Agar rasmi bo'lsa qo'ysalaring yaxshi bo'ladi. George Cadoudal o'zi ham devda edi, gigant edi haligi bo'yam. Cadoudal mana shu fitnani tepasida turadi. Cadoudal fitnani tepasida turadi. Bu yerda o'sha Cadoudal, shuanlar deyishadi bularni. Ya'ni shuan degani o'sha boyagi isyonchilar. Shuanlar bu yerda Cadoudal, Saint-Rojan, Carbon va yana boshqalar bor edi. Xullas bu familiyalar bar ko'pchilikka baribir ichida qiziqib bo'lmasa kerak. Xullas bular fitna tayyorlashdida Napoleonni portlatishmoqchi bo'lishadi. Portlatishmoqchi bo'lishadi. 1800-yil 24-dekabr kuni mana George Cadoudal o'zim gigant bo'lgan George Cadoudal bir qo'li bilan odamni bo'g'ib bemalol o'ldirar ekanda bu odam. Shuni majaqlab tashlar ekanda qo'li bilan bemalol. Cadoudal o'sha Cadoudal boshchiligida bunga qarshi Napoleonga qarshi nima tayyorlanadi? Fitna. Napoleon operani yaxshi ko'rardi. Nuqul operaga teatrga borish. Ha, opera. Endi u paytda kino nima bo'lmagan-ku. O'sha qirollar, umuman monarxlar, hukmdorlar vaqtini nima bilan o'tkazardi? Ovlar bilan, o'sha boyagi teatrlar bilan va boshqa narsalar bilan ko'ngil xushlik qilishardi. Napoleon operaga ketayotgan paytda uni qarangki, Sennikes ko'chasida katta aravada bomba qo'yishdi ular. Bir necha deyarli 1 tonnaga yaqinmi, shu bomba, dinamit. Portlash kerak. Juda katta. U yerda portlasa, Napoleon omon qolmasligi aniq. O'sha yerdan o'tish kerakda teatrga. Teatrga o'sha Comédie Française degan buyuk teatr bo'lgan Parijda, Napoleon juda yaxshi ko'rgan. Aytdim-ku, Talma o'tgan safar o'shalar rol o'ynagan teatr. Bilasizmi, Napoleonni nima saqlab qoladi? Napoleon nihoyatda shoshiladigan odam edi-ku. Bu bilmadim, Napoleonning o'sha nimasi bor edi, bu doimo shoshardi. Xuddi bu xuddi o'zi ham bilgandekda Xudo bunga kam vaqt bergan. O'sha buyuk shon shuhratga erishish uchun u nuqul shoshardi-da. Hatto mana bu nima haligi nima de zinapoyada chiqishda ham Napoleon bitta-bittalab chiqmas ekan. Sakrab-sakrab chiqar ekan-da. Hamma hayron qolar ekan, nima uncha shoshadi bu odam. Shoshib sakrab-sakrab chiqar ekan-da, sakrab-sakrab bitta tashlashda 3ta 4ta nima zinapoyada yugurib chiqar ekan-da. O'sha kuni ham u uchib ketyapti aravasi. Tasavvuring kucherga aytyapti, bos, gazini bos tezroq deyapti haligi. Tezroq yetib borishimiz kerak deb.
bir neçe nimada ötüp ketadi bu. Ana aravani ko'radi, o'sha yo'lni to'sib qo'ygan aravan aylanib o'taylik dedi, ötüp ketadi. Napalan. Ya'ni portlash vaqtidan. Portlat vaqtidan ötüp ketadi. Buni qarangki, Josefina orqadan kelayotgan, Josefina ulgurmaydi. U sekin, ayollar bilasiz-ku, sekin. Ayollar yasanadi, tusanadi. Bu ham Josefinani saqlab qoldi. Napoleon shoshilish va ötüp ketdi. Ötüp ketishi bilan gumburlab portlaydi endi hali baha nima dedi? U tarixda bu o'sha Sennikes ko'chasidagi suyqas dozax mashinasi. Atskaya mashina deb nom olgan dozax mashinasi. Va u yerda bilasizmi, salkam 50dan oshiq odam o'ladi u yerda. Odamlar qancha odam yarador, qancha odam o'lib yotibdi. Napoleon o'tib ketdi, o'lmay qoldi. Va opera. Operadagilar hatto nima deb o'ylagan ekan, bu Napoleonning yana bir g'alabasi uchun salyut berildimi? Shunaqanga. Napoleon yondan o'tganda bu til qolish juda qiyin edi. U gumbir butun bir katta bir rayon haligi ko'cha portladi. Aytayapman-ku, atrofda qancha 100-150-160 ga odam u yerda nima bo'ladi? Yarador bo'ladi, o'ladi qanchasi. Napoleon teatrga kelgandan keyin aytgan ekan, bunday degan ekan. Bu shovvozlar meni o'ldirishmoqchi bo'ldi. Lekin o'ldirish olmadi. Va u o'zini politsiya ministri Fusheni chaqiradi. Fusheni ham rasm bordi, Nurbek qo'yib yuboringlar. Fushe aytuvdim-ku, bu eski Yakobinchi. Nihoyatda bu haqiqatan dunyo tarixida menimcha eng kuchli politsiya ministri shu bo'lgan bo'lsa kerak, mana Fushe. Fushe Napoleonni bu hammani sotgan tarix davomida, o'sha keyinchalik Napoleonni ham sotadi. Fusheni aytishardi, buni yuzi bir murdaga o'xshaydi. Bu o'sha mana bu yuzni menimcha qabristondan birovni yuzini olib kiyib olgan bo'lsa kerak. Murdaga o'xshagan yuzda, haligi rangida rang yo'q. O'zi ham o'ta ketgan ablah odam edi, lekin bu haqiqatan nima deydi? Politsiya, haqiqiy politsiya ministri edi. Aytuvdim-ku, o'tgan safar Lyonda bu haligi zambarakka bolachalarni ottiradi dedim-ku. Birinchi nimada Napoleon birinchi. Mana shu odam edi. Fusheyga qarab qichqiradi Napoleon. Meni jonimga qas qilishdi dedi. Ko'zingiz qayoqda edi sizni dedi. Bu sizni dedi. Shunda Fushe aytadi, janob konsul dedi. Bu dedi nimalarning ishi dedi. Monarxiya, ya'ni boyagi royalistlarning ishi dedi. Bu qirol tarafdorlarining ishi desa Napoleon unga qichqiradi yana. Meni dedi aldolmaysiz dedi. Janob Fushe dedi. Bu sizni do'stlaringiz, Yakobinchilarning ishi dedi. Yakobinchilarning ishi dedi. Tezda ro'yxatini tuzib keling menga dedi Yakobinchilarni. Tushundi, mayli, ketdi. Yakobinchilar ro'yxatini tuzib keladi. Bu yerda Fushening hamma do'stlari. Napoleon bir zarba bilan ikkala muxolifatni yo'q qilmoqchi edi. Ham ishga o'sha inqilobchilar, Yakobinchilar bir zarbada va nimalarini ham royalistlarni bir zarbada yo'q qilmoqchi bo'ldi. Fusha kelgandan keyin boyagilarni Yakobinchilarni 100dan oshiq Yakobinchilarni surgun qildiradi. O'sha bunga qarshi nimada chiqqan haligi 500lar nimasida parlamentda chiqish qilgan odamlarni ko'pchiligi Fransiyadan badarqa qilinadi. Napoleon unutmagandilar bularni ham. O'sha kungi sharmandagarchiligini, o'sha kungi alamini Napoleon unutmagandi. Har birini bitta-bitta nima qiladi? Familiya jo'natadi. Okean orti o'lkalariga, Fransiyaning mulklari bor-ku, koloniyalari, Fransiyaning mustamlakalari hammasini badarqa qildi. Kaligi Yangi Kaledoniyaga, Okeaniyaga va boshqa o'sha nimalarga, Luizianaga, o'sha Kanada taraflari, AQSh tarafga hammasini badarqa qildiradi. Lekin oradan biroz o'tib, Fushe kiratdi. Janob konsul dedi Napoleonga qarab, o'shanda rostdan ham dedi sizga qarshi nimalar edi, Yakobinchilar emas, ya'ni qirol tarafdorlari sizga qarshi nima qilgan, suiqasdni amalga oshirgan. Buni bilgan bo'lsangiz, nega ro'yxatni menga olib keldingiz? O'sha do'stlaringizni nega sotdingiz siz desa. Chunki dedi hazrat oliylar ularni xalaqit berayotganligini men bilgandim. Men sizni buyuk bo'lishingizni istayman. Juda haligida master dediku, ustasi farang etdi, u Napoleonga yoqishni bilardi-da. Sotishni ham bilardi. Yoqishni ham san'at darajasi. San'at darajasi haqiqatan o'zi Napoleonning ikkita buyuk ministri bo'lgan.
özüm aytgan dünya tarihinde bu ikkita büyük bularni sotqinligini ben bilganman her doim. Lekin ikkita mana shu büyük ministrim hech kimda bunaqa ministrlar bo'lmagan. Bittasi Fushe bo'lsa, ikkinchisi Markiz Talleyrand edi. Tashqi ishlar ministri va ichki ishlar ministri. Talleyrand ham o'ta ketgan ablah edi, o'ta ketgan xoin sotdi, lekin u nihoyat aqlli odam edi. Nihoyat aql. Bunaqa aql egasi menimcha bo'lmagan bo'lsa kerak. Buni hozir ham juda ko'p siyosatchilar bu odamdan o'rganadigan nimalari ko'p. Xullas bir zarbada u Yakobinchilarni ham yo'q qildi va royalistlarni ham George Cadwallni hibsga olib kelishadi kishanda. Qayerdan? O'sha Parijda hibsga olishadi. Hamma fitnachilarni hibsga oldiradi. Fushe juda yaxshi ishlay boshlaydi. Shu fitnadan keyin Napoleonga deyarli birontan fitna, yuzlab fitnalar bo'lmoqchi bo'ladi, lekin hammasi bartaraf qilinaveradi. Tuzoq qo'yilgan hammasiga tushaveradi. Fushe juda zo'r olib boradi ishni keyinchalik. Bitta o'sha xatosi shu edi buni. U ham bilmadim, balki ataylab qo'yib berganmi o'sha Napoleonni nima qilishini. O'zini nima qilishini bilib bo'lmaydi bularni. Shunda Cadwallni olib kelishgani devdakki Cadwall. Cadwallni Cadwall bilan gaplashish uchun Napoleon o'zi kiradi xonaga. Shunda George mana Fushe nima Talleyrand, Markiz Talleyrand tashqi ishlar ministri, u keyin Napoleonni ham sotadi. Bu ham haligi bo'ladi. O'ta ketgan ablah odam. Shunda Cadwallni oldiga kirganda ko'pchilik endi aytadi Napoleon adyutantlari, ministrlari janob konsul dedi, u ehtiyot bo'ling, u qo'li bilan o'ldirib qo'yadi sizni dedi. Shunda Napoleon kira, o'zi shaxsan o'zi kirib Cadwall bilan gaplashadi. Janob Cadwall dedi, ha mana Cadwall bilan gaplashadi. Men sizga gen marshal unvonini beraman Fransiyani dedi. Men tarafga o'ting dedi. Biz ikkalamiz dedi, hali shunaqa ishlar qilamiz dedi. Ya'ni Napoleonning Cadwallga ehtiyoji bo'lganmi? Cadwall yo'q, ehtiyoji bo'lmagan, lekin u kuchli shaxs-ku, shumollarning sardori-ku. Uni boygidagi, ha, o'zining tarafiga og'dirmoqchi. Yo'q, masalan, uni hali kimlandir qatl qilib, kimlandir surgun qilib, unaqa narsa. Yo'q, yo'q. U aytayapti, Cadwallga aytayapti, "Menga o'ting, meni generalim bo'ling", deyapti. "Meni armiyamni, men sizga armiyamni topshiraman bir qismini", dedi. Ikkalamiz hali buyuk ishlar qilamiz desa, Cadwall ko'nmaydi. Va Cadwallni qatl qilishga buyuradi. Cadwall ko'nmaydi. Afsuski, Cadwall ko'nmaydi. U qatl qilishini bilarmidi? Biladi, biladi. U qirol tarafdori edi. Butun umrini qirolga bag'ishlaganda, "Yo'q", dedi. "Men dedi bu jirkanch inqilobchilarga, ya'ni sen inqilob farzandisan", dedi. "Men inqilob bilan kelisha olmayman", dedi va u Cadwall qatl qilindi. Buni qarangki, oradan bir oz o'tib, Rossiya imperatori Pavel I ham fitna qurboni bo'ldi. Buni aytib berdimki, hali bir ko'rsatib qilsak, hali bu haqda ham juda chuqurroq to'xtalamiz. Bechora Pavel qatl haligi o'ldirildi Peterburgda. O'sha fitnachilar bor edi. Ular o'sha Palen, Beniksen va boshqalar o'zini eng yaqin, eng yaxshi ko'rgan, eng ishongan odamlari Pavelni o'ldirdi. Buni qarangki, Graf Palen o'sha bosh o'sha fitnachilarning boshlig'i Angela nimasi bilan o'sha tili bir bo'lgan ekanda. O'sha fitnada qatnashgan Graf Zubovlarning singlisi ingliz elchisini o'ynashi bo'lgan. Aniqda bu kimni qo'li borligi? Angliyaning qo'li borligi aniq Pavelni o'ldirilishida. Napoleon shunda alam bilan aytgan ekan, "Inglizlar" debdi. "Parijda meni o'ldira olmadi. Afsuski, ular meni Peterburgda o'ldirishdi." Ya'ni uning eng yaqin ularni otgan o'qi menga Parijda tegmadi, lekin Peterburgda menga tegdi. Rostdan ham shunday bo'lgandi. Nechinchi yil? O'sha 1801-yil nimada o'ldiriladi? 1801-yil 12-mart kuni Pavel I o'ldiriladi. Napoleon shunda alam bilan aytgan ekan, "Ular menga Parijda tegiza olmadi, lekin Peterburgda ular menga tekkizdi. Mening do'stim edi Pavel." Va Pavel o'ldirildi. Boyagi o'sha rejalari ham haligi Hindistonga qiladigan yurishi ham bartaraf bo'ldi. Undan keyingi podshoh? Undan keyingi podshoh Aleksandr I. Aleksandr I. Aleksandr I Napoleonni ulguda yomon ko'rardi. Nima uchun yomon ko'rardi bilasizmi? U Napoleonga hasad qilardi. U Napoleonga hasad qilardi. Butun umr hasad qildi. Mana shu hasadi Napoleonni halokatiga o'zi borgan bo'lsa kerak aslida. Chunki qarang, G'ayratxo'ja. Axir uni kimsan Aleksandr Romanovlarning yulduzi, shahzodasi, uni momosi Yekaterina axir nima uchun tayyorlangandi? Makedonskiy bo'ladi deb qo'ygan ismini. O'sha Konstantinopolni qaytaramiz, Usmonlilarni Rossiya, o'sha Vizant imperiyasini tiklaymiz, Aleksandr bosh bo'ladi buyuk imperiyaga. Aleksandr sardor bo'ladi. U
uni qanaqa ustozlar o'qitgandim. Rus eng o'sha Yevropaning eng kuchli ustozlari, eng kuchli harbiy bilimlar berilgan. U axir kimsan Aleksandra? Ha, qayerdagi bir haligi Korsikadan kelgan bir yalang oyoq endi uni fikricha. Bir qayerdagi kelgan bir haligi zotini tayini nimasi tayini yo'q Napoleon shuncha shon shuhratga erishdi. Ha, bu chetda qolib ketgan. Albatta alam qiladi. U umrini oxirigacha Napoleonga hasad qilib o'tdi o'zi aslida. Chunki uni shon shuhratiga u yeta olmadi-ku. Men uni hatto Napoleonni yengani bilan ham Aleksandr hech kim tanimaydi. Hozir ham kerak bo'lsa Aleksandr desa ko'pchilik bilmaydi-ku. To'g'ri, Napoleonni u yengdi, lekin hamma butun Yevropa bu birlashib yengdi-ku. Aleksandr bir, ha. Aleksandr bir. Demak, bu Aleksandr bir Pavelni yo'lidan yurmadi. Bu aksincha Napoleonni dushmanlari bilan. Napoleonni dushman otasini qotillari bilan nima bo'ldi? Buni qarangki, nimada keyinchalik Napoleon Bourbonlardan nimani o'ldiritiradi? Gerçek Engienskini. Gerçek Engienskini. Yo'q, Louis Antoine Henri de Bourbon Conde, ya'ni Gerçek Engienski Bourbonlarning katta bir nimasi, o'sha sulolasining vakili. Shahzoda bemalol Fransiya taxtiga da'vogarlik qiladigan odamda bu. 1804-yili 24-dekabr kuni bu nima qilinadi? Otib tashlanadi Napoleonning buyrug'i bilan. Buni qarang. Bu yerda ham menimcha Talleyrandning nimasi bo'lsa kerakda, Fouché ikkalasining fitnasi bo'lsa kerakda. O'zi aslida Engelskni otishi Napoleonning siyosiy xatosi bo'lgandi. Nega? Chunki mana shu Engelski o'ldirilgandan keyin Napoleon yana juda katta dushmanlar orttirdi. Butun Yevropa qirollari endi unga qarshi butunlay g'azabi oshib ketdi-da. Bourbonlarning ahamiyati nima deydi? Bourbonlarning ahamiyati bu baribir qirol nimasi-ku? Monarxiya. Monarxiya. Ular baribir bularni baribir ular hech qachon hisoblamagan hukumat deb bilasizmi? O'sha Fransuz revolyutsiyasini ular tan olmagan. Ular doimo baribir Fransiyaga nimalar qaytadi? Bourbonlar qaytadi. Bular vaqtinchalik deb hisoblashardi. Engelskini otib tashlagandan keyin o'sha Aleksandr bir butunlay Napoleonga qarshi endi yanada nima qiladi? Ha, bu yerda bitta nima bo'ladi? Qarang, Engelskini qo'lga tushirib kelish ham ajoyib bo'lgan ekan. Ya'ni o'sha Napoleonning shpioni, Napoleon aytdim-ku, u shpionajning otasi edi. Schulmeister degan juda kuchli shpioni bo'lgan Napoleonning. Schulmeister bir go'zal ayoldan foydalanib, qarang, ayollar bari erkakni halokatga olib boradigan bir omillardan bittasida juda ham go'zal ayolni qo'yib tuzoqqa tushirtirib, boyagi Gerçek Engelskini Fransiya chegaralariga yaqin joyga olib keladi. Ya'ni o'sha Baden knyazligi Fransiyaga chegara. Bor yo'q 20 km chegara. Napoleon nimalari o'sha chegaradan o'tib otliqlar o'sha kuni o'g'irlab kelishadi saroydan. Oy chegarani buzib o'tib, u qayerda bo'lgan? Badenda, Germaniyada. Fransiya chegarasidan. Mana tasavvur qiling, mana hozir mana chegaramiz, boshqa davlat bilan chegaramiz 20 km dushmanimiz turibdi. Qozog'iston Chernivkiga o'tib kelish. Chernivkidan o'tib olib kelish. Bir guruhni o'tkazasan, o'sha kukaliklarni. Endi u vaqtda hozirgidagi chegaralar emas. Yo'q, yo'q. O'zi Yevropada hozir ham chegara yo'q-ku. To'g'ri, endi bittikda u nima? Masalan, 200 ta otliq eng kuchli haligi tez bor. Tez ulonlar boratda kechqurun borib, o'sha qasrdan haligini quloqini yerga tekkizmay olib kelishdi. Gerçek Engelskini. Bu yerda Napoleonning katta siyosiy xatosi edi albatta. Napoleon uni Napoleon o'zi unga nima beradi? Bir shans beradi. Agar deydi, Fransiya menga qarshi anov bo'lsa, siz shuni tepasida turasizmi deydi, savol beradi. Agar menga qarshi hozir koalitsiya tuzilib bostirib kirsalaring, o'sha armiyaga menga qarshi jangga kirasizmi desa, endi qirollar shunaqada, Bourbonlar hali nima deydi, juda ulug' o'zlarini ulug'vor bir. Ular nima deydi? Ular nima deydi? Aldashni o'zlariga bir nima bilmaydi-da, ular o'zlari shuna hisoblaydi-da. Albatta kiraman deydi. Va Napoleon uni otishga hukm qiladi va o'sha Vincennes qasrining nimasi jarligida otib tashlanadi. Gerçek Engelski. Ana shu yerda Aleksandr g'azab bilan buni Korsika mahlug'i va buni insoniyatning dushmani deb e'lon qiladi-da Napoleonni. Napoleon keyin o'sha yerda gazetada o'sha o'zini bir gazetasida Parijda bunday deb maqola beradi-da. Agar masalan, Rossiya podshosi Aleksandr I'ni otasini o'ldirgan odamlar Rossiya chegarasidan tashqarida bo'lsa,
ve onların Aleksandr opke tutturup gelip atıp taşlasa ben buna karşılık kılmazdım. Bu doğrudan doğru hale gitti. Sen düşmanlarını ab oturupsan ki otağını, katıllarını yanında ab oturupsan ki sen erkek misin deyken de hale verdi de. İddia verdi de. Bu nihayette katlı hakaratlaştı Aleksandr'ını. Aleksandr hakaratlandı, horlandı. Evet, elbette. Otağını düşmanlarını ab oturupsan ki kasrinde yanında dedi. Hakikaten ha, doğru da, rastlanan da. Napolyon aydı. Eğer benim otamını şuna kılsa, ben karab oturmazdım. Mesela kasrımda erkeler bunların oturmazdım dedi. Yani erkek adam otasını katıllarına karşı sal, hiç olmasa onu ularga yani lavazıman berip koyupsan degende kılattı. Rastlanan lavazıman berip koygan hamması. General, o şey Beningseller hatta Rus armiyasını başkaradı. Otasını katılı, Pavel'ini öldürgen adamlar. Yani Aleksandr'ın kimliği. Ben Aleksandr'ga achinamanam deb o'ylab qarasam, bechoraga. U haqiqatan Napoleonni u undan birgan to'g'ri kela olmasdi u sho'rlik. Xo'p, men yutgani bilan keyinchalik. Napoleon nima qildi? O'sha Napoleon kodekslarini e'lon qildirdi. Fransiyada o'sha yo'llar qurila boshlandi, ko'priklar, tunnellar. Qarang, Fransiya o'sha nimaga o'zining nima davriga kirdi? Gullash davriga kirdi. Hali imperiya emas. Qarang, hali konsullik emas. Shu yerda savol. Bunga nimadir sabab bo'ldimi yoki Napoleon o'zi shuni o'ylab shuni xohlarmidi o'zi? Yo'q, xohlardi. U bilasizmi? Yoki o'zi nima deydi bir dunyoning eng zo'r G'ayrat Xo'ja u bilasizmi? U keyinchalik taxt toj kiygandan keyin ham qarang, Langobardlar tojini kiyaligi qildiradi. Langobardlar, u Karl, buyuk Karl davrida. U buyuk Karl bo'lmoqchi edi. Ha, büyük Karl degani bu Rim imperiyasining tiklanishi. Yani Fransızca şarl. Ha, Rim imperiyasining tiklanishi degani boyagi qirollarga to'g'ridan to'g'ri tahdid bu. Demak bu Yevropani tiklab o'zi qirol bo'lmoqchi bu. Bu o'zi ularga iddao beryapti-ku. Demak bu butun Yevropaga monarx bo'lmoqchi. O'zi aytib turibdi haqiqatan ham. Bu Rim imperiyasini tiklash maqsadi. O'sha Sezarni nimasiga erishish. Shuning uchun ular Napoleonning maqsadini bildi. Bular hammamizni yo'q qiladi. Qirollar. Ular bildi Napoleonning kimligini. Bu hammamizni yo'q qiladi sekin-sekin. Va bunga qarshi birlashmasak bo'lmaydi. Fransiya gullash davriga kirdi. O'sha Amiens sulhi tuzilgan 1802-yili qarang, Angliya bilan Angliya majbur bo'ldi, Fransiya bilan sulh tuzdi. Tinchlik sulhi, Amiens sulhi 1802-yilda. Hatta Osmanlılarga Mısır qaytarib berilish haqida şart koydu Napoleon. İngilizlerge şart koydu. Men armiyamni olib chiqib ketaman. Mısırga sen egalik qilmaysan. Mısır Osmanlılarga qaytarildi. Yani Osmanlılar bilan ham munosabati yaxshiladi. Yaxshiladi. Qarang, Mısırni qaytarib berdi. Maltani o'zimga qaytarasan yoki Rossiya. Yo, Rossiya u Pavel o'lgandan keyin uni qaytarish niyati yo'q endi. Malta'ni yoki o'sha o'ziga xoliga qo'yasan mustaqil o'sha nima sifatida. Pavel papa Rim papasi Pi bilan konkordat anov qildi, ya'ni yaxshilashdi. Cherkovni qaytardi Napoleon Fransiyaga. Dinni qaytardi. Din chunki dinsiz. Ha, dinsiz o'zi anonga aytdi-ku, CSK aytgandi-ku, dinsiz nima bu kompassiz kema. Ya'ni din qaytdi Fransiyaga. Din qaytdi, o'zini tog'asini kardinal qilib qo'ydi. Feshni Napoleon'un tog'asi Fransiya kardinali. Ya'ni dinni ham qo'lga oldi. Muftiz. Ha, mufti o'zini tog'asi Fesh, o'sha Korsikadan Feshni olib kelib kardinal qilib qo'ydi. Kardinal unga fatvo beradi har bir jangdan oldi. Haligi Amir Temurda Said Baraka bo'lsa, Napoleon'un o'zini tog'asi Fesh edi nimasi. Yo, endi Amir Temurniku qanday tanlaganligi tushunarli, ya'ni bu haqiqiy loyiq zotni. Bu o'zini tog'asini nima qilib qo'ydi? Ya'ni dinni ham o'z izmiga soldi. O'z izmiga soldi. Dinni ham o'z izmiga soldi. Juda nima ishlari ko'p bo'ldi. Haqiqatan Napoleon lekin diktaturani baribir anov qildi bu. Bari diktaturani o'rnatdi. Ya'ni birinchi kunlardan. Boshida ko'pchilik o'ylaganda bu Napoleon baribir erkinlik, demokratiya tarafdori, baribir bu ko'p nima beradi deb o'ylaganda. Lekin baribir diktatura yo'liga ketib qoldi Napoleon. Masalan, Fransiyada 60 ta gazeta bor edi, ularni 10 tadan ham kamiga tushirib yubordi, qisqartirib yopib tashladi. 90%'ını yaptırdı. Yani söz erkinliği ketti. Söz erkinliği ketti. Adabiyat neyem? Ne bakıldı? Eski büyük Fransız revolüsyası davridagi o'sha titan şahslar bu arada. Robespierre, Danton, Marat, Saint-Just. Ama onların namını eslenmesliğini istedim.
da bu. Yani Fransızlar olsa büyük inkılapını eslemesin. Onların namı hiç ana kitap gazetelerde eslenirsin bu tahkikladı. Xullas kerak emas, yo'q otish kerak. Xullas u Napoleon nima dedi? Meni imperiyamni maqtashlarini ham istamayman, yomonlashlarini ham istamayman. Xullas meni imperiyam haqida hech qanaqa nima bo'lmasin. Maqtasham, yomonlasam, nariga o'sha tarixni hatto yomonlab ham eslash mumkin emas. Hatto yon bir xil aytadi, o'sha imperiyani yomonlab xuddi nima kerak emas. Ularni hatto yomonlab ham ismi aytilmasin. Ya'ni tamam, o'chirilsin. Yani ularni yomonlasa o'zi aslida buni maqtalgan bo'ladi, lekin uni ham istamaydi. Uni ham istamaydi. Bir xantika bilan suhbatlashganimizda aytadi, ko'pincha shu avtoritar rahbarlar umuman faollikni yoqtirmaydi. Shunday. O'zi matq qilishlarini ham, tanqid qilishlarini. Adashmasam Suqrotmi yo Ptolemey kimdir aytgandi, hozir esimda yo'q. O'sha Yunon faylasuflaridan biri aytgan ekan, tiran diktator boshida muloyim bo'ladi. Boshida hammaga yaxshi ko'rinadi, hammaga haliga qiladi, siyosiy nimalar beradi, lekin sekin-sekin dushmanlarini yo'q qiladi. Keyin do'stlarini ham yo'q qiladi. Oxirida uni na do'sti, na dushmani qoladi. Tiranni. Diktatura ana shunday bo'ladi. Lekin Napoleon endi juda unaqa diktator deb bo'lmaydi albatta. Masalan, Napoleon o'sha adabiyotda o'sha yirik, o'sha Fransiyada yirik adabiyot namoyandalarini hech qachon qatag'on qilmagan. Masalan, Benjamin Constant, Chateaubriand, yoki hatto Madame de Stael. De Stael xonim o'sha mashhur Neckerning qizi, Fransuz inqilobi o'sha qirolning o'sha bosh ministrining qizi. Madame de Stael ochiqchasiga Napoleonni tanqid qilardi. Bu ayol Napoleon o'zi yoqtirmasdi. Bu ayolni o'zi Fransiyadan chiqarib yuborish kerak derdi, lekin hech chiqarmasdi uni. Madame de Stael'ning salonlari doimo to'la bo'lardi. Napoleonning bir ajoyib gapi bo'lgan ekan. Hayratxo'ja bunday degan ekan. Men hayronman. Kichik va o'rtacha adabiyot men tarafda. Lekin katta adabiyot nima uchundir menga qarshi? Katta adabiyot, daholar, o'sha Konstant, Chateaubriand, ular menga qarshi, ular menga oppozitsiyada, muxolifatda. O'zi Hayratxo'ja shunday ekan, bu narsa har doim menimcha shunday bo'lib qolsa kerak. Daholar, yirik katta adabiyot diktator tarafda bo'lmaydi hech qachon. Diktator tarafda o'sha hashaki adabiyot bo'ladi. İstidodsiz odamlar o'zlaricha olim bo'lgan, professor bo'lgan, o'zi bir tiyinga qimmat, ana shular diktator tarafta bo'ladi. Haqiqiy daholar diktator tarafta bo'lmaydi hech qachon. Ular diktator bo'lmaydi, o'sha Konstantin ham, Chateaubriand ham. Lekin Napoleon ularga to'g'ri teginmadi. Baribir endi u katta nimalarga unaqangi odam emas edi Napoleon, masalan o'sha fikr egalariga u ana qilmas. Ha, ular ham fitnachi ham bo'lmagan. Ular fitnachi ham bo'lmagan, lekin Napoleonni ochiqchasiga tanqid qilishardi ular. Endi ular katta yirik fikr egalari. U hatto o'sha Aleksandr bilan uchrashgan paytda ham Spiranskini so'raydi-ku. O'sha Rossiyaning eng katta aql egasini. Menga Spiranskini bering, yetadi. Menga hech narsangiz kerak emas dedi-ku. Menga umuman Rossiyangiz ham kerak. Menga bitta Spiranskini bering dedi. Qarang, bu odam bilardi, Goethe'ni masalan necha marta uchrashadi, boshqalar bilan, daholar bilan. Hurmat qilardi nimani, katta olimlarni. Tashqi siyosatda Napoleon to'g'ri, masalan, o'sha Amiens sulhiga ko'ra Angliya Fransiyaga ko'p mulklarni qaytarib berdi. Masalan, okean ortida ko'p joylarni olib qo'ygandi Fransiya o'sha urush nimada, revolyutsiya davrida o'sha Fransiyaga qarshi. Hammasi bu shartlarga ko'ra Angliya qaytardi ko'p joylarni. Faqat shu Maltani qaytarmadi. Bu ana shu Malta bilan keyin natijasida keyingi urush ham o'zi shundan kelib chiqadi. Napoleon iqtisodni qanday tikladi degan savol tug'iladi. Baribir armiyani hali qurollantirish kerak, armiyani yangi zamonaviylashtirish kerak. Napoleon Amerikadagi mulklari bor-ku, Fransiyani, Luiziananı. Luiziananı u Amerikanın naq markazi, eng katta joyi. Luiziananı kartasini ko'rsatib yuboringda. Nurbek, o'sha AQShda AQShga sotilgan Luiziananı. Hozirgi Luiziana emas, 1802-3 yildagi Luiziananı ko'rsatingda. Napoleon AQShga Luiziananı sotib oldi. Rossiya Alaskani sotgan-ku, Hayratxo'ja. Napoleon Luiziananı AQShga sotdi. 15 million dollarga sotdi. Bu katta pul. Agar Alaskani 7,5 million, 7 million 200 ming dollarga sotgan deb hisoblasangiz, 50 yildan keyin Rossiya sotadi-ku bu. Bu 50 yil oldin Luiziananı 15 million dollarga sotdi. Arzon albatta, lekin o'sha paytda bu gigant summa, haybat summa. Mana nima uchun Fransiya o'zining iqtisodini o'sha paytda
oyoqqa qo'ydi, armiya qurollantirildi, armiya jihozlandi. Napoleonning g'alabalarining tagida mana shu iqtisod ham baribir yotadi tagida. Va u o'sha o'zini ancha iqtisodini to'g'irlab oldi. Bari AQShning faktori o'shanda ham bo'lgan ekan-da, Hayrat Xo'ja. Qarang, qayerga qarama shu AQSh. AQSh chiqyapti-da, qarang. Ya o'sha katta pul oldi AQShdan, o'sha Louisiana sotildi va Fransiya oyoqqa tura boshladi. Endi boyagi g'alabalar natijasida ham Fransiya ancha o'zi oyoqqa turgandi, katta pullar kirib kelgandi Fransiyaga. Va Napoleon keyingi urushlarga o'sha tayyorlana boshlaydi. Ha, nimaga keldik? Aytmoqchi anonga. Napoleon bilasizmi, armiyada nima deydi, zamonaviy u armiyani hali dunyo shu paytgacha ko'rmagan nimalar islohotlarni qildi armiyada. Ha, Napoleon yer islohotini qildi. Ta'lim islohotini qildi. Mana mana shu Louisiana'ni, o'sha mana shu Fransiyaniki bo'lgan shuncha joy. Qarang, ixtiyor aka, biz AQSh haqida yana alohida ko'rsatib o'qilamiz, ya'ni AQShning oyoqqa turishi va paydo bo'lish. Mana shu Louisiana shtati, ya'ni bu shtat deganda kichkina davlatchada endi. Bu yerda endi u paytda bitta shtat emas, mana qarang, nechta shtat bor bu yerda. Hammasi Louisiana bo'lgan. Kansas, Nebraska, Janubiy Dakota, Wyoming. Oho. Bu markazi Yangi Orlean bo'lgan. 5 6 7 8 9 10 11 11 ta shtat. 11 ta shtat mana shu Fransiyaning mulklari bo'lgan. O'ylab ko'ring, Napoleon shuncha joyni sotib yuborgan. Qarang, keyin shu joydan aniqroq bizga keyin muharradan iltimos qilamiz, keyin shuni alohida olib chiqishni. Demak, AQShning AQSh bo'lishda Fransiyaning katta roli bor o'zi. Bor, juda katta. Juda katta roli bor. Ya'ni o'sha hattoki inglizlar bilan AQShning mustaqillik urushlarida Fransiya kimning tarafida bo'lganligi, hattoki o'sha ozodlik haykali ham albatta, albatta. O'zi Fransiya bo'lmaganda AQSh menimcha ozodlikka erishmas. Erishmas. Mana endi, bu butun AQShni mustaqillikka harakati. Lekin 1800-yillarda hali unday 1800-yilda al AQSh qudratli emas demoqchisiz-da? Unchalik qudratli emas. Xaritadan qaytaraylik. Unchalik ham. Endi bitta men g'alati nima, G'ayrat Xo'ja. Yangi davlat hali mustaqilligiga hali 30 yil ham bo'lgani yo'q. Tasavvur qiling. AQSh qudratli emas deyapsiz. 15 million dollar beryapti. Hozir shu savol bermoqchi edim-da. Qarang, o'zi yaqinda mustaqillikni qo'lga kiritgan bo'lib ham fransuzlar yordamida. Ko'rdingizmi? Mana demokratiyaning kuchi, mana nimaning kuchi, sanoatning kuchi. Demokratiya yangi yo'l ochib ber taraqqiyotga. Ko'pchilik mana adashadi. AQSh deydi, mana qaytaring, qaytaring. Nurbek bo'lgan, ha. Mana ko'pchilik odamlarimiz adashatda, Amerika bosqinchilik bilan zo'r bo'ldi, Amerika nuqulanov bo'ldi. A o'sha bosqinchilikka yetib borish uchun ham oldin kuchli davlat bo'lish kerakmi? U kuchli davlat bo'lish uchun nima turtki berdi? Demokratiya turtki berdi, boyagi islohotlar turtki berdi, odamlarga yer berish, fermerlarga yerni ol, mana yerni olaver, xohlasang 1000 akrni olmaysanmi? To'g'ri, hindularni nimasi u boshqa masala. U boshqa masala. U men uni aytmoqchi emasman. Endi u davr shunaqa davr bo'lgan, kim kuchli bo'lsa urib ketadi. Lekin qarang, o'sha oddiy, o'sha dehqonlarga, Irlandiyadan kelgan, Shotlandiyadan, o'sha Angliyadan kelgan odamlarga, oddiy bir bechora odamlarga xohlansang 1000 gektar olana. Ishlat, ek, soliqni to'la, mana kuchay. Albatta AQSh kuchayadi, kim kuchaysin? Yevropada o'sha nuqul feodallarga ishlashing kerak. Hatto bizda ham to'g'risi o'sha paytda xonlar beklarga ishlashim kerak. Kuning zo'rg'a o'tadi. Faqat shular boy bo'ladi. Amerika nima qildi? Ol boyi, fermerlar boyib ketdi-ku. Zavodlar qurila boshladi, industriya. Albatta Amerika kuchli bo'libdi. Ixtiyoriga qarang, aytibsi bo'ldim. Xaritani asosiga olib chiqing. Mana shu joyda New Mexico bilan Texas bu Ispaniyadan sotib olindi. Buni keyin olib qo'yishadi, nimalar? AQSh bu yer Ispaniya, Meksikadan olib qo'yadi-ku. Meksikadan olib qo'yish. Endi qarang. Mana shu Louisiana hozir o'ng tarafi ham, chap tarafi ham AQSh. Lekin o'rta Fransiya edi. O'rta Fransiya edi. Ha, bu taraflari hali rivojlanmagan. Endi u yoq taraflarga odam bormagan. Ha, hali unaqa emas. Hali nima deydi? Yovvoyi g'arb hali boshlanmagan. Hali boshlanmagan, to'ppa-to'g'ri. Ammo mana shu o'rtadagi Fransiyani bir narsa qiziqdi. Rossiya ham endi Rossiya keyinroq sotdi. Rossiya demak, Rossiya Fransiyada o'rnini olgan bo'lib chiqyapti hozir. Ha, o'sha iloji yo'q, iloji yo'qligidan sotganda, Napoleon ham bu yerni nima aytyapman-ku, Napoleonga ham pul kerak edi.
bayağı iqtisodiyotni mana oyoqqa qo'yish kerak Fransiyani. Urushlar uchun pul kerak-ku. O'zini Fransiyani hududidan katta hudud sotib yuborganda. Iloji yo'q. O'shani bayağı to'xtang, nimaga Napoleon xoin emas? Yo'q, endi bu nima bilan kelishib sotilyapti-da o'sha parlament bilan maslahat qilib. Unda parlament ham xoin. Ha, to'g'ri. Chunki endi sotildi-da, endi bu berib yuborilmayapti. Qani ixtiyor aka, sizni Napoleonga munosabatingizni bilaman. Umuman, deylik, u davr tarixiga munosabatingizni bilaman. Lekin bir nima deydi, bir yerni yaxshi ko'radigan. Bizda qanaqadir o'zbekchilikda bor-ku, bir qarich bo'lsa ham yerni o'rab olamiz. Bu lekin mana bu hozir hududni ko'rib, men xayolimda yo'q edi. Hozir Napoleon haqida gaplashayotganimizda bu Luizianani sotilishini bugun gaplashamiz deb o'ylamagan. Lekin AQShning 3dan 1ini Fransiya taqdim etib turibdi. To'g'ri, sotyapti. Fransiyadan katta hudud. Shu Rossiyani bir umr qarg'ab o'tishadi. Alyaskani sotgani uchun. To'g'rimi? Lekin fransuzlar Napoleonni bu ish uchun qarg'amaydi. Mana shu savol. Nega ikki xil standart? Nega Napoleon yana endi Alyaska sotilayotganda, to'g'risini aytganda, mana bir tinga qimmat emas, juda bir chekka ovloq joy bo'lgan. Hali hattoki AQSh Kongressidagilar, senatorlarda adashmasam aytishganki, nima bo'ldi? Desa bir muzlatkich sotib oldik-da deyshgan. Shunday. Hali shu darajada hali beetiborlik bilan yondashishgan. Ammo AQShning eng durdona joylari. Durdona joy-ku bu. Shu joyni mayli ikki barobar qimmatga sotgandir. Bugungi pul bilan balki milliardlar bilan hisoblashadir. Lekin hozir kim milliard dollarga bitta orolni ham sotmaydi? Mana shu joy sotgan. Nega Napoleon bu bilan ayblanmaydi? Axir u juda katta hudud. Masalan, shu yerda Fransiya qo'shma shtatlari bo'lishi mumkin edi. Nega u ayblanmaydi? Nega ayblanmasining sababi u bu yerni sotgandan keyin bunaqa yerdan ham bir 10 tasini topdi-da u yoqda Yevropada. 10 tasini egallatib bunaqa joydan. A, ikkinchi siyosiy masalasi ham bor, u AQSh bilan ittifoqchi ham edi. U bo'lajak urushda Britaniya imperiyasini dengizda ushlab turish uchun bu yog'i ham bor edi-da, uni ham tushunishimiz kerak-da. Luizianani o'sha sotil bar AQSh olib qo'yishi mumkin edi-da, u o'ziga AQShning dushman bo'lishini istamadi. Выгодный taklif deydi-ku. Ya'ni haligi nima deydi? Agar buni sotmasa, mana tasavvur qiling, AQSh unga Fransiyaga qarshi urush e'lon qilib, boyagi joyni Napoleonni masalan ikkita frontda okean ortida nimada kuchi yo'q-ku uni. Oddiy misol qarang, Gaiti qo'zg'olon ko'taradi. Gaiti Fransiyanikidi-yu, qora qullar qo'zg'olon ko'tardi, o'sha Toussaint Louverture. Uni oq Napoleon ham deyshadi. Qora Napoleon deyshadi. Avvaliga qora tanli Napoleon Toussaint Louverture'ni bostirish uchun general Leclerc'ni jo'natadi 20 ming armiya bilan Gaitiga halokatga uchradi fransuz armiyasi. Gaiti ozodlikka erishdi-ku. A Napoleon nima qilsin? Sotatdi keyin Luizianani ham. U tushundi, u yerni saqlab qolish juda xavfli. Endi bu yana aloqa gaplashadi. To'g'ri, u bahona endi bahona emas. Chunki aynan Alyaskada ham Aleksandrning bahonasi shu bo'lgan. Chunki u yerdan baribir inglizlar bilan urushga to'g'ri kelib qolishi. G'ayratxo'ja Rossiya u yerni saqlab qola olmasdi. U sotilishi juda to'g'ri ish, men Aleksandrni ayblamayman. Chunki u yerni sotmasa u qo'ldan ketadi, tekinga olib qo'yadi. Nega avlodlar ayblaydi? Endi avlod shunaqada otamizni ayblaymiz-ku, bizga o'qitmagan, balo qilmagan deb ko'p biznikilar aytadi-ku. O'sha aybing o'zingda-ku. Otmasang, otang seni majbur bo'ladi. O'zing o'qi, o'zing nima qil. Ana shunday gapda u ayblayveradi. U oson emas, ularni o'sha davrni nimasi bilan biz hisoblashim. O'sha davrni nimasi fikr bilan fikrlashimiz kerak holati bilan. Men Aleksandrni ayblamayman, aybla olmayman yo Napoleonni. U majbur iloji yo'q, u yerni sotmasa olib qo'yardi bekorga, shunday tekinga ketib qolardi. Amerika olib qo'yardi, Amerika qudratli mamlakat edi o'sha paytda. Bemalol olib qo'yardi. 30 yildan keyin mustaqillikka erishgan. Ana, ko'rdingizmi qanaqa turtki? Boyagi nima? Demokratiya. Tagida shu yotibdi uni, demokratiya yotibdi. Mana endi yer islohoti Napoleonni. Yer islohoti. Kolxozlashtirishmi? Yo'q, bu odamlarga bu qarang, Fransiya revolyutsiya davrida o'sha butun dvoryanlarni mol-mulklari talon-taroj qilib olib qo'yildi, to'g'rimi? Xuddi kommunistlarga o'xshab. Bolsheviklarga. O'sha 1000 yillardan beri yer egalari bo'lgan graf, gersoglar, baronlarning hammasi yeri talon-taroj bo'ldi-ku. Talon-taroj boyagi barasga o'xshagan muttahamlar olib olgan, olib sotib yotibdi, spekulyatsiya qilib. Napoleon shunga chek qo'ydi. Ya'ni fransuzlarga yer islohoti, yerni berdi fransuz dehqoniga.
Fransuz dehqoniga yer berdi. Masalan, yo'q, fermerga o'xshagan, lekin teng hammaga, masalan, qishloqda 1000 ta odam bo'lsa, har biriga yer berdi. 100 sotiqdan 50 sotiq, 40 sotiq, 1 gektar, 10 gektar qilib yer berdi. O'sha uni qanday salohiyatga ega ekanligini. Endi men buni to'g'ri chuqurroq ana hali o'rganmadim. Qanday o'sha Endi bu iqtisodchilar. Ha, iqtisodchilarning ishi, lekin Fransiya hozirgacha Napoleonga rahmat aytsa kerak. Aytish kerak o'zi aslida. Hozir ham Fransiyaga borsangiz, dehqonlarning yer uchastkalari turibdi. O'ziniki. O'ziniki o'sha Napoleon islohoti davrida olingan yerlar 200 yil bo'ldi, Hayratxo'ja. Hech kim ola olmaydi o'sha yerlarni hozirgacha. 5-chi respublika mana. Tasavvur qiling, oradan 200 yil o'tdi, lekin Napoleonga rahmat aytadi dehqonlar. O'sha yerlar haligacha mana ajdodlariga, avlodlariga xizmat qilyapti. Chunki Napoleon mol mulk muqaddasligini ta'minlashni o'zi kodeksiga kiritdi. Mülk mukaddesliği. Hiç kim alışka hakkı yok. Yerini hem, insanını bayağı üyünü hem. Gördünüz mü? Bir rantanımı alıp koyuşa hakkı yok şu yerler. Mısır'a borgen de Müslümanlardan örgen. Elbette, elbette. Kur'an'ını okuyken, başka bütün Müslümanlar nasıl okuyken. Belki yani, mülk dahilsizliği bu, hani bizim yurtlarda cüda, Müslümanlarda cüda muhum bu. O Napolyon'a oşa tarafıya kayıl kalış gerek. O var ki söz erkilliğini sal çekilegen bilen, lekin siyasi iqtisodiy islohotlarni berdi Fransiya xalqiga. Fransuzlar boyib ketdi ko'pchiligi. O'sha sanoatni berdi, ruxsat berdi. Boshqa nimalarni berdi, ta'limni isloq qildi. Hozirgi mana o'rta xalq ta'limi, o'rta ta'lim va u Napoleonni kashfiyotdi ko'rsa. Boloniya tizimimi? Ha, o'zi Napoleon kiritgan o'sha 3 ta nimani. 3 ga bo'lishni baraka. Oliy ta'lim O'rta maqva Napoleon o'sha nimasi o'zi kashfiyoti ta'limni isloq qildi bu odam. Uni kodekslari haqiqatan dohiyona edi, rostdan ham. U bekorga aytmagan-ku, meni 60 ta jangimdan o'sha kodeksim buyukroq degan-ku. Bu yerda to'g'ri aytgan Napoleon. Napoleon juda katta islohotlar qildi. Hatto mana qarang, Parijda nimani anov qilgan ekan Napoleon. Yer osti bor, kanalizatsiya. Kanalizatsiyani yangilatadi Napoleon. Asırlar davomida Fransiyada kanalizatsiya yangilanmagan ekan. Tasavvur qiling, asırlar davomida 300-400 yil oldin qilingan o'sha Ludoviklar davrida. Haligi bir kuni Napoleonning oldiga nima kirib keladi-da, o'sha qaysidir minister Kritemidi, Dekremidi ish qilib bittasi kirib keladi, aytadi-da, "Hazrati oliylari" deydi. Bu endi imperator bo'lgandan keyin, "Hazrati oliylari, men bugun yurtingizdagi eng qo'rqmas odam, eng jasur odamni topdim." Desa Napoleon rezki qaraydi. Kim ekan u? Kim bo'lishi mumkin? Kim ekan va nima ish qilgan deydi. Shunda aytadi, u Parij kloakalarini tekshirmoqchi deydi. Ya'ni Parij kanalizatsiyalarini tekshirib ko'rmoqchi. Oqova suv tarmoqlari. Kim ekan bu odamni ismisi? Bruno deydi. Va Bruno'ni olib kelishadi uni oldiga va Bruno kanalizatsiyalarini tekshirtiradi. Tasavvur qiling, jirkanch kanalizatsiya haligi Parijni tepasi bir jannatday bir shahar bo'lsa, endi jannat misolday haligi go'zal bir shahar bo'lsa, tagi do'zax ekanda. Dahshatli tagi. Uni ichida odamlarning suyaklari, hamma kalamushlar isqirtal. Haligi nimaga tushgan odamlar haligi hushidan ketib bir o'lib qoladi nechtasi haligi gazni hididan. O'shani yangilatadi Napoleon to'liq. 1800-yillar. Ha, 800-yillar o'sha Parijni ham yangilatadi. G'alaba darvozasini qurdiradi, hali triumfalni arka bor, Yelisey maydoni, Vandom kolonnasini qildiradi. Napoleon juda katta ishlar qiladi Parij Fransiya uchun. Shaharlarni boshqatdan, xuddi Amir Temur qanday shaharlarni qurdirgan bo'lsa, Napoleon ham o'sha katta buyuk sarkardalar kabi, u ham Fransiyani gullatmasiga olib keldi. Endi buni qarangki, Napoleonga suiqasdlar bo'lyapti, boshqa endi hamma tarafdan unga xavf, hayotiga xavf. Shunda Fouché bilan Talleyrand unga kirib aytishdiki, boyagi ikkita ministri aytishdiki, bilasizmi dedi, hazrat konsul janoblari dedi, bu suiqasdlarni to'xtatishni nimasi iloji yo'q. Iloji yo'q. Ular agar dedi, siz dedi, monarxiya qilmasangiz, deyapti. Davlatni monarxiya qilmasangiz, bu nimalar to'xtamaydi, suiqasdlar. Chunki konsullik siz o'lganingizdan keyin tamam monarxiya emas-ku. Agar monarxiya qilsangiz, ular sizni o'ldiradimi, o'ldirmaydimi, o'rniga sizni vorisingiz o'tiradi. Ukangizmi, o'g'lingizmi? Tushundingizmi? Shuning uchun Napoleonni ular, o'zi Napoleonni ham orzusi shu edi. Ular jon endi bechara nima qilsin? Shuncha taklif qilib turganda. Shuncha taklif qildi, bechara nima qilsin? Shuncha nimani tuzdi, qudratli mamlakatni tuzdi. Uni kimga tashlab ketadi?
Bu ertaga öldürülse ana ular keledi ki darra uçup keledi ki başka alek düşmanlar. Monarxa o'sha burbollar va natijada uni ko'ndirishdi. Bu o'zidan chiqmaydi degan taklif. Yo, o'zidan ham endi jon deb turibdi ichida. Endi o'zi yetmadi-ku mana qarang. Bu hamma uni ayblab yuribdi. Bu respublikadan monarxiyaga o'tkazildi. Buni taklif qilib so'rab turganda nima qilsin? Shunda u nima qilsin? Bu oddiy odam bo'lsa. Ha, oddiy odam bo'lsa sho'rlik teng. Xullas Napoleon rozi bo'ldi va imperator bo'lishga anov qildi. Qaror qildi. U qaror qildi. Parlament bormi? Parlament boradi. O'sha bir deganda qo'l qo'yib beraverganmi? Ha, parlament endi bilasiz-ku, cho'ntak parlamentda. Yana siz Luizaniyani sotganda parlament bilan maslahatlashganmiş. Bu parlament butun boshli respublikani monarxiyaga aylantirayotganda g'indimaga Luizaniyani sotmayapman, sovg'a qo'yman desam ham to'g'ri. Endi shunday edi. Ko'p u o'shada hozir ham shuku. O'sha davrni gapirasiz. Demak, birinchi imperiya paydo bo'ldi. Aha, birinchi imperiya paydo bo'ldi. Qarang. Notre Dame de Paris soborda hashamatli haligi o'sha nimada bu imperatorlik tojini kiymoqchi. Ilgari imperatorlar toj kiyish uchun Rimga borar ekan Hayratxo'ja papaga bosh urib. Ha, endi Rimga borib, papa unga kiydiradi o Rimda. Napoleon aytdiki, men dedi, u o'zi keladi dedi Parijga. Uni kibrini qarang. Men dedi, uni oldiga bormayman dedi. U o'zi keladi. Rim papasini pini oyog'ini yerga tekizmay olib kelishdi Parijga. Bu qanday dindor bo'lgan o'zi? Agar deylik, masalan, ularning aqidasi bo'yicha Rim papasi yuqori o'rinlarda turadi, unga hurmat bajo keltirish kerak. Yo, endi hurmat bu hali 200lamachilik emas. Balki endi to'g'ri, lekin hurmati bajo keltiryapti-da. U masalan oyog'ini yerga tegizib ko'tarib olib keltirib uni konkordat e'lon qildirdi. Masalan, unga Rimni qaytarib berdi. Rimni bosib oluvdi Napoleon. Rimni berdi qaytarib. Neapolni berdi, chiqib ketdi. Neapolni ham oluvdi masalan. Italiyani ko'p joyini papaga hurmat bajo qildi. Xohlasa olib qo'yishi mumkin edi. Ketiga bir tepsa uchib ketardi papa. Yo'q, Parijda Parij endi diniy markaz bo'ladi deyish ham mumkin. Yo'q, ha, xohlasa bu yoqqa Klermonga ko'chirganda oldingi asrlarda bu yoqqa kelasan desa papa bechara nima qila olar? Qo'lida kuch bo'lmasa. Lekin u hurmat qilib papani joyiga qo'ydi, qoldirdi. Rim papasi keldi, Parijga keldi. Endi o'sha kuni hashamatlarligi hamma tayyorlangan. Ha, bu o'zini generallariga marshallik unvonlarini beryapti. Har biriga zadagonlik. Endi qanaqa monarx bo'ladi? Haligi zadagon bo'lmasa. U har bir generaliga zadagonlik unvonlarini bera boshladi. Masalan, kim qayerda masalan yaxshi jangda qaysi jangda zo'r qatnashgan? Masalan, falonchiga Gersek Montebello jangida yaxshi qatnashgan uchun. Yana qaysidir bir Gersek Atartanski janglarni nomida kim o'sha jangda o'zini ko'rsatgan bo'lsa, o'sha generalga marshal va o'sha knyazlik, gersklik unvonini beryapti. Mana masalan, Neyni nimasi bor edi? Gersek Nevshatelski bilan Moskva knyazi. Moskva jangida zo'r qatnashgan uchun Moskva knyazi. Shunaqa unvonlar beradi marshallarga. Qarang, Bertie, Bessier, Brun, Udino, Soult, 26 ta marshali bo'ladi. Birontasi dunyo tarixida bunchalik yulduzli sostav bo'lmagan. Mana xohlagan tarixchi aytsin, bironta jahongirda bunchalik yulduzli 26 ta buyuk marshal, tasavvur qiling. Lan, Murat, Ney, Davu, Lefebvre, bular endi son sanog'i yo'q. Jourdan, Bernadotte va hokazolar. Har biriga yana haligi beryapti. O'sha asl zodalik rutbasini beryapti. Lekin bilasizmi, Josefinani buni oilasi yoqtirmaydi. Napoleonni oilasi yoqtirmaydi. Ayniqsa onasi juda ham yomon ko'radi. O'sha boshidan qarshi. Qo'y bu xotinni, deyaptilar. Ukasi, akasi Josefim aytadi. Qo'y bu xotinni, qo'yib yubor. Bu arzimaydi, senga teng emas bu. Birontasini ol, boshqa qirollarning qizini ol. Napoleon endi bilmadi. Josefinani yaxshi ko'radi. Josef yo'q, turib oldi Napoleon, yo'q. Men tirikman, shunga quloq solasizlar. Malika. Ha, malikada bu, malika. Imperatrisa qilmoqchi. Shunda ular fitna qiladi-da, papaga ular yetkizadi, papa bilan til biriktirishadi. Kardinal Fesch tog'asi orqali. Buni qarangki, ular diniy cherkovda nimadan o'tmagan, nikohdan. Ye, hali diniy nikoh bu. Diniy nikohda, grajdanlik nikohida o'tgan, diniy nikohda o'tmagan. Uni nikohsiz bo'lgan buni. Bolalar ham nikohsiz tug'ilgan o'sha davr bo'yicha. Bolasi yo'q-ku, qayerdan bola bo'ladi? Uni bolasi yo'q. Josefinani o'zini Josef bu Napoleon undan bola ko'rmagan. O'zini bolalar edi, ayollar. Grajdanlik brakidan o'tgan,
Lekin dini nima yo'q. Haligilar papaga yetkazishdi-da, papani endi ko'ndirishdi, pul bergan nima bo'lgan. Papaga aytishdi, o'sha nimaga ko'nmaysiz dedi, koronatsiyaga. Toch kiydirishdi, bu xotini anomas. Nikohli emas. Nikohsiz. Nikohsiz. Cherkov bo'yicha mana Josefina Bogarina, o'sha imperatrisa. Yoshi katta Napoleondan 6 yosh. O'sha kuni qarang, kechasi bilan Josefina yomon aqlli ayol bo'lganda baribir. Kechasi bilan borib, papani nimasi borib turg'izdi tunda. Kechqurun borib, nikoh o'qiysiz menga dedi. Papa u qiladi, bu qiladi, ish qilib bir balaqni ko'ndiradi papani. Va kardinal Fesh ish qilib nikoh. Ha, Napoleon rozi qiladi bularni. Papa bilan Feshni majburlaydi va nikoh o'qittiradi o'sha. Toch kiyishdan bir kun oldin kechasi ikkalasini nikoh o'qiladi. Va haligi qarindosh urug'lari hammasi hafsalasi pir bo'lgan. Ular yutqizdi-da bu jangni. Josefina yutdi. Ularni qaynanasini ham yutdi. Endi xotin kishi yutdi. Ha, yutdi. Qaynanasi arazlab kelmaydi. Bular ishlari ham. Letitsiya, ha, Romalina o'sha onasi kelmaydi Napoleon achchiq qilib. Onasini xafa qilgan. Onasi xafa bo'ladi, kelmaydi. Shu xotin bo'lsa men bormayman, to'g'risi dedi. Napoleonga doimo aytardi. Agar shu xotin nima bo'lsa, men aniq qilmayman. Nuqul haligini ustidan nuqul haligi qilishardi ular. Qani qanaqa to'g'ri? Umuman o'zi bar o'xshar ekan. Butun dunyoda butun dunyoda bir-biriga juda ham o'xshar. Shunday qaynana bilan qaynana bilan kelinlar o'zi hech qachon kelishmasa kerak. Butun dunyoda shunaqa-ku. Xullas. Bu Yevropa deysiz, bir xil ekan. Ha, bir xil hamma joy. Har hamma joy bir xil butun dunyo. Faqat sal o'sha diniy nimalarimiz bor, o'xshaligi, o'xshamaymiz. O'sha taraflarda farq qilmasak, insoniyat fe'lan bir xil. Xullas o'sha kuni juda katta tantana bilan Napoleon toch kiyish nimasiki marosimida o'sha butun marshallari, butun ayon zadagonlar Notre-Dame'da qarang. Tojni Rim papasi kiydirish kerak Napoleonga. Napoleon ramziy ma'noda papa, ya'ni xudoni o'sha cherkovning qo'lidan, ya'ni nima olmoqchi, olish kiyish kerak. Napoleon shunday qiladiki, qarang. Endi haligi papa endi olib kiydirmoqchi bo'lgan paytda Napoleon shunday boratda o'zi olib kiyib oladi. Bechora papa qarab qoldi anqa. Qo'lidan ham omatda haligini shunday oldida papaga qaramasdan papaga orqa o'g'irib yana o'zini xalqqa qarab, yana o'zini nimasiga qarab kiyib oladi. Bu degani seni qo'l men xudoning qo'l nimasidan emas, men o'zim oldim demoqchida. Demak, e'tiqodli savollar bo'lgan ekan. Ana shuning uchun balki ko'pchilik aytadi, balki shuning uchun ham buni imperiyasi uzoqqa cho'zilmadi. Ya'ni men revolyutsiya imperatoriman demoqchi edi bu. Ya'ni men cherkov imperator emasman, monarxiyaga men anomi. Men revolyutsiyadan nimasini uzib tashla olmadi. Boyagi iplarini tushunasizmi? Men xalq, respublika imperatori mana o'zi ham aytgan. O'shaning uchun ataylab u o'z qo'li bilan olib kiyib oldi boyagini. Va hatto Josefinaga ham o'zi kiydiradi nimani. Endi nima qilsa Rim papasi qo'lidan hech bala kelmaydi. Aynan. Nima qila oladi? O'sha katta tantanalarda akasi Jozefga qarab bunday degan ekan Napoleon. Otamiz ko'rganda edi shu kunlarni. Jozef otamiz ko'rganda edi bu shon sharafimiz. Bu otasini tushiga ham kirmaganda bunaqa ishlar. Ha, bunaqa ishlar endi. Shunaqa degan ekan Jozefga. Eh, otamiz ko'rganda edi mana shu tantanani degan ekan. Va Napoleon Fransiya imperatoriga aylandi. Fransiyada birinchi imperiya tiklandi. Agar davom ettirsak vaqtimiz bugungi men 1 soat 20 ta suhbat qilib o'tgan ekanmiz. Agar savollar bo'lsa va savollar juda ko'p. Davom ettirsak davom ettiramiz bo'lmasa. Yo, savollar juda ko'p. Ixtiyor aka. Xo'p, demak savollar. Endi bevosita shu qismi bo'yicha bo'lmasligi mumkin. Mayli, bemalol. Qarang, bu qismi bo'yicha bo'lmasa qisqaroq javob beramiz. Chunki keyin ko'rsatuvlarda unga yana to'liqroq to'xtalamiz. Xo'p, Napoleon imperiyasi qulagandan keyin uni moliyalashtirishda ishtirok etgan bankirlar uchun qanday oqibatlar olib keldi? Yo'q, hech narsa bo'lmadi. Yo'q, u qirol ular bilan til topishdi, ular yana o'sha hatto Napoleon nafaqat bankirlar, Napoleonning marshallariga hatto unvonlar berdi qirol. Fransiya perlari, Fransiya brontasi, ular kelishdi. Kelishdi. Kelishdi, chunki iloji yo'q. Ya'ni kompromis. Kompromis bo'ldi. Xo'p. Qudratli bankirlar o'z maqsadlariga erishish uchun Napoleon bilan aloqalardan qanday foydalanganlar o'z davrida? Foydalanganlar, ular Napoleonning g'alabalaridan juda yaxshi foydalanishgan. Xuddi Gitlerni nimalari qanday foydalandi Yevropani bosib olganda.
Ular osha ta osha İspanya yürüyüşügece bolgan davrda Napolyon'un galabalardan nihoyatda katta foyda ko'rdilar. Fakat şu Angliyaga qarshi boyagi nima iqtisodiy blokada vardı, kontinental blok. O'shandan keyin bular Napolyon'ga qarshi ancha keskin o'zgardi-da, qiyshaydi bular. Balki shuning uchun Napolyon yengilgan bo'lishi mumkin. O'zi aytgan ham ekan, Napolyon yengilishni boshlaydi, o Rossiyadan keyin. Bu mag'lubiyatlarimni tagida degan ekan Napolyon. Meni askarlarimni zaif jang qilishidan emas. Bunu tagida men Fransa bankirlarini ko'ryapman degan ekan Napolyon. Fransa bankirlar ana ular menga qarshi ish qilyapti. Men o'shandan ko'ryapman meni mag'lubiyatlarimni. Xo'p. Demak, Saint-Bernard dovonidan oshib o'tish masalasida shunday bir rivoyat bor. 1800-yilda Napolyonni o'sha dovonda Saint-Bernard iti qutqargan. Yo'q, bu oldin nimaga borib taqaladi? Oldin Napolyonga emas. Oldingi nimalarga borib taqaladi. Ancha eski buni nimasi. To'g'ri, u yerda o'sha nimalar bo'lgan, o'sha Saint-Bernard itlari qutqargan deyishadi, ko'p nimalarni jangchilarni. Lekin Napolyondan oldin bo'lgan bu voqealar. Rahmat. Xo'p, Napolyonning oilasi, ayollari, bolalari haqida. Napolyonning ayollari haqida ko'p gaplashamiz. Masalan, uni nikohsiz o'g'illari bor edi. O'sha Valevskiydan bo'lgan Aleksandr Valev, yana bitta o'g'li bor edi. Keyin ko'rsatiladi. Keyin ko'rsatiladi, to'liqroq anaqa. Tushunarli. Xo'p. Nega Napolyon Moskvaga hujum qildi? Buni hali keyinroq yaxshiroq nima qilamiz. Bu xatosi edi, to'g'risi. Xato. Katta xatosi edi. Xo'p, ijtimoiy tarmoqlarda aylanadigan rasmlar haqiqatan Napolyonning o'zimi? Axir u vaqtda fotoapparat bo'lmagan. Endi rassomlar bo'lganda? Yo, rassomlar o'sha aniq chizganmi? Ha, Yevropada aniq chizilgan. Ularda san'at darajasida edi-ku. Xo'p. Baradinoda ruslar Napolyonni yanchib tashlagan. Noto'g'ri. Baradinoda Napolyon yengan. Aksincha bo'lgan, hurmatli muxlis. Adashmang. Agar ruslar u yerda yengganda Moskvani tashlab Moskvani tashlab ketmasdi. Revolyutsiyada Ganzakning o'rni qanday bo'lgan? Kim? Ganzak deyshibdi, tanimadim. Ganzak, tushun bilmadim. Bu Ganzakga kim ekan? Aniqlik kiritasiz, hurmatli muxlis. Ganzak. Hop, Napolyon Bonaparte Amir Temur qilichini olib keltirganmi? Ilohiylashtirib. Ha, mishmishlar bor, lekin u fakt emas menimcha. O'sha nimadaga jo'natdi deydi anonga, Iron podshosiga. Ot sovg'a qiladi Napolyonga. Force deb laqabli oti ham bo'lgan. Ya'ni Force shohi. O'sha Fath alamida, o'sha Abbos mida, o'sha Napolyonga shu qilichni ham jo'natgan deyishadi, Amir Temurdan qolgan. Lekin ha, bu faktli Alagi bor, lekin aniq o'sha qilich ekanligiga fakt emas. Lekin ot juda duldul ot bo'lgan. Fors. Alagi nimada ham janglarda ham o'sha otni minib chiqqan o'sha ana Moskvada ham o'sha Fors laqabli otda bo'lgan Napolyon. Moskvaga kirishda bor-ku, Poklonnaya garada. O'sha otda. Demak, o'sha Forslar bergan. Ha, Forslar bergan o'sha arab otida edi. Xo'p. Napolyon imperiyasiga Angliyaning munosabati düşmanıdır. Angliya tarixida bunday qudratli düşmanını görmegen. Hatta Hitler ham bunchalik emas. Angliya ölüm xavfida yaşagan Napolyon davrida. Angliyani yutish faqat Napolyonning iloji bor nimasi bor edi. Faqat o'sha yutganda yutardi, boshqasi yuta olmasdi. Xo'p, ixtiyoriga tarix siyosatga qarab yoziladimi? Albatta, siyosatga ham qarab yoziladi. Asosan siyosatga qarab yoziladi. Qirollarning nimasi-ku bu. Lekin alternativ tarix ham bo'lishi kerak. Xo'p, Napolyonning xatosi rus sovuqlarini hisobga olmaganimi? Ha, u unga ko'p aytishganda u to'g'ri ishonmadi. Shu fanga ana qil ko'p e'tibor berardi o'zi aslida. U xato qildi, oldinroq yurishni boshlash kerak edi. Menimcha mart, aprel oylarida boshlaganda u balki Rossiyani yengib chiqib ketishi mumkin edi. Xo'p, Napolyon Avstriya malikasiga uylanganmi? Uylanadi, ha. 1811-10-yil uylanadi. Xo'p. Napolyon davrida Angliyada qaysi sulola hukmronlik qilgan? Shu, hozirgilarda. Va Portugaliyadagi hayotga Napolyonning ta'siri. Portugaliyaga yurish qiladi, hali bu keyingi nimalarda o'tamiz. O'sha Ispaniya Portugaliyani bosib oladi Napolyon. Lekin yo'qotadi ham tez. Portugaliya qiroli qochib ketgan Braziliyaga. Napolyon dastida. Tushunarli. Xo'p, Napolyon davrida Fransuz dengiz floti darajasi qay darajada bo'lgan? Fransuz dengiz floti kuchli edi, lekin afsuski Trafalgar jangida tormor qilinadi.
o'sha Angliyani saqlab qoladigan jang. Bu keyingi ko'rsatuvda buni kengroq ko'ramiz. Fransiya nima uchun Angliyadan iqtisodiy jihatdan doim orqada bo'lgan? Chunki Angliya birinchi bo'lib inqilobligi bo'ldi-da. Industriya nima deydi? Sanoat inqilobi bo'ldi-da. Demak, sanoatlash bu juda muhim nuqta davlat rivojida, to'g'rimi? Albatta, sanoat nima bo'lishdan qat'i nazar? Nima bo'lishdan qat'i sanoat industriya bo'lmasa u. Mana oddiy misol, mana 1000 million tonna paxta sot, 1000 tonna oltin sotu, arzimagan mana telefon sot. Kim ko'proq pul qiladi? Bu ko'proq pul qiladi. Demak, sanoatlash juda muhim. Albatta, sanoat muhimda. If qalasini Napoleon qurdirganmi? Yo, bu sal oldinroq bo'lgan, lekin If qalasidan Napoleon foydalangan ko'p. O'zini o'sha nimalarni o'sha yerga jo'natdirgan. Ixtiyoriga sekotga rahmat. Keyin ko'rsatib ko'rishimiz salomat bo'ling. Mayli, salomat bo'ling. Azon TV reklama bo'limining telefon raqami 97 bilan 769 66 66.